بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق رحمة للعالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي لا ينطق عن الهوى وهو على الحق المبين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رسولنا هداية وحق دين بلن أولم لرقى رحمة قلبي وبرقان الله سبحانه وتعالى حمد سنة لرب السن. قرآن كريم دا وحواي نفستا نتق المس سين البتة أشق أيضا حق أستدى درسان دي تعرف لنجان Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar bo'lsin. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Muhtaram shayx hazratlari, aziz ustozlar, ulamolar, qadrli aka-ukalar, opa-singillar, O'zbek xalqi tarixidagi eng buyuk, eng quvonchli tarixiy voqealardan biri bo'lib turgan Oltin silsila nashri taqdimoti munosabati bilan tashkil qilingan ushbu ilmiy amaliy anjumanga hammalaringiz xush kelibsiz. Alloh subhanahu va taolo bosib kelgan qadamingizga ajr azimlarni bersin. Imom Hokim o'zlarining mustadrak asarlarida Abu Said al-Xudri radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyatda u kishi aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahobalari qachon fiqh majlisiga, ya'ni diniy ilm majlisiga to'planishsa, biror kishi Qur'ondan biror sura o'qir yoki biror kishiga Qur'ondan biror sura o'qishni buyurar edi deb aytganlar. Shuning uchun muhaddislar qadimdan ilmiy majlislarini Qur'on tilovati bilan boshlashni sunnat qilganlar. Salaf solihlarimizning ana shu sunnatlariga muvofiq anjumanimizni Qur'on tilovati bilan boshlashga ijozat bergansiz. Qur'on tilovatini bizga Bahodirxon qori aka qilib berdilar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ قُلْ وَاللَّهُ
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم اغفر لنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة وإماما ونورا ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين الله يحسن نيات بلان باشلايت كان اشبو مجلسمزنا خير مجلس بركة مجلس فتوحات مجلس بولشن نصيب اتكن بو مجلس بولادغان غاب سوزلرنا اشلرنا هممسنا o'zimizga, xalqimizga, mu'min musulmonlar, dinimizga manfaatli bo'lishini nasib etgin. Parvardigora, o'zingning noming bilan boshlaymiz, o'zingning noming bilan tugatamiz. O'zing madadkor bo'lgin, hammasini barakatli qilgin. Biz ojiz bandalar bilmagan narsalarimizni bildirgin va biz ko'zlagandan ming marta afzal natijalarni ato qilgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين أزلر أولا الله سبحانه وتعالى فضل مرحمته نايت قال برسى أستاذمز شيخ حضرتلرنين سعي وحركتلاري إرشادلاري بلن دولتمز رهبرلرنين بواسطة خير خاخلقي تشبسلاري خصوصا عزيز خلقمزنين دواوي اتجالاري بركاتي بلن Oltin silsila hadis to'plamlari tarjima qilib, nashr qilinishni boshlangani hammangizga ma'lum. Ushbu munosabat bilan uyushtirilgan ushbu ilmiy amaliy anjuman bunda oltin silsila haqida umumiy tushunchalar va ma'lumotlar taqdim qilinadi. Hozir oltin silsila nashri haqida umumiy tafsilotlarni, ma'lumotlarni eshitish uchun so'zni hazratga topshiramiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. O'zining oxirgi payg'ambari Muhammad alayhisalomni olamlarga rahmat qilib, Rabi'ul Avval oyida tug'ilishlarini ixtiyor qilgan Alloh taologa u zotni ulug'vorligiga yarasha hamd sanolar bo'lsin. Rabiul Avval oyida tug'ilib, insoniyatni jaholat botqog'idan hidoyat qirg'og'iga omonlikda olib chiqishda Robbisini amrlarini bevosita tatbiq qilib borgan. Siz bilan bizni barchamizning bu dunyodagi hidoyatchimiz, oxiratdagi shafoatchimiz Muhammad alayhissalomga salovat va salomlar bo'lsin. Azizlar, barchalaringiz xush kelibsizlar. Shu bilan birga barchalaringizni muborak oylarimizdan bo'lgunmish. Payg'ambarimizning mavlid oylari Rabiul Avval oyini kirib kelishi bilan muborakbod qilishga ijozat bergaysiz. Biz sizlarni xizmatchilaringiz Oltin silsila nomi ila Rasul Akram alayhissalotu vassalomning oltinga barobar, balki oltindan ham qimmat sara hadislarini 9 ta kitobini tarjima qilib, izohlari bilan xalqimizga yetkazish niyatida ojizona ish olib borayotgan tarjimonlar va muharrirlar guruhi bu ishni taqdimotini aynan sarvari olamni tug'ilgan oylari Rabiul Avvalda o'tkazishni niyat qilib kelishayotgan edi. Allohga hamd sanolar bo'lsinki, mana o'sha niyatga erishib, bu yilning Rabiul Avvalining 1-chi kunida mana shu barakotli majlisga jamlanib turibmiz. Bu majlisni quruvchilar, tashkil qiluvchilar o'zlari qilayotgan ishni yo'nalishi, undan ko'zlangan maqsad olib borayotgan ishlarini yo'lig'i haqida, qilinayotgan mehnatlari haqida, undan ko'zlangan maqsadlar haqida, xalqimiz, elimiz, yurtimiz, dinimizga
bir foyda bo'lishi to'g'risidagi o'ylangan ishlar haqida so'zlab berishni reja qilishgan. Mana hozir alhamdulillah hammamiz jam bo'lib bu majlisni boshlashga muvaffaq bo'ldik. Endi rejaga ko'ra ana o'sha tayyorlangan ma'ruzalarni tinglashga o'tamiz. Bu ma'ruzalarning hammasini o'sha mavzularni bir sarlohasi deb qabul qilasizlar. Vaqt qisqaligi uchun ana shu kerakli sara so'zlarni aytishga notiqlar harakat qilishgan inshaalloh. Marhamat. Azizlar, ma'lumki bunday ulkan katta xizmatni amalga oshirishda ko'pchilikning xizmati singan bo'ladi. Shu nuqtai nazardan mazkur 9 to'plam haqida tarjimonlar guruhidan 9 kishi bittadan chiqib bayon qiladilar. Bu Oltin silsila turkumining asosiy shoh to'plami Sahihi Buxoriy bo'lgani uchun bu haqda oxirida batafsilroq gaplashamiz. Hozir turkumning 2-chi to'plami bo'lmuş Sahihi Muslim haqida bizlarga Xayrulloh Habibulloh so'zlab beradilar. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إمام خالد محدث مسلم المحجاج بن مسلم حقلارده gapirar ekanmiz u kishining kunyalari Abu Husayn bo'lib Hijriy 206-yilchi Milodiy 821-yilda nasabida bo'lganlar İmam Müslim mükemmel kavmatı, saz sakalı, nazman kuruş, tacir bölgede. Dastlaki malumatını, talimini Atalar Haccar'dan alıyorlar. Yaşlar 12'li yetken de Turuk Kur'an-ı Kerim'ini Turuk hepsi kılgeldi. Hicri 218. seneden başlayıp hadis işini başlayanlar. Birinci ustazları Yahya İbni Yahya Ettemimi bölgede. İmam Müslim hadis cemleş için Hicri 220. seneden başlayıp bel bağlayanlar. Mekke'deki şeyhleri Abdullah ibn Maslebe al-Qanabi, Kufa'da Ahmed ibn Yunus ve bir neşte şeyhlerden hadis işlediler. İmam Müslim hadis cemlesi davrede onun nazik yaylarına cüda hem itibar bilen kara geldiler. Hatta bir harf olsa hem özgürtirişten saklan geldiler. İmam Müslim'in sahihlerini İmam Bukhari'nin kitaplarına kara geldiler. Bazı zamanda afzalliğine ulamalar. Aynısı kat mağriblik şeyhler kayıt kılgeller. İmam Nevevi aytadılar. Yerinin üstü de, Osman'ın üstü de, Müslüm'ün kitabından göre sahra kitap kapılmaydı. Lakin kop, cumhur ulamalar fikri İmam Bukhari ve İmam Müslüm'ün teyindir bilişir. Şu cümleden İbn-i Uqda, en afzali ülkelerden birilerinin afzal demesliktir. Belki ikkavlar hem uçkur addırlar, boshqaga ular bilan musobaqa qilishga kuch yo'qdir degan. Shuning uchun ham qachon Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadis kelsa, doimo ravoh shayxon, ya'ni ikki shayx rivoyat qilgan iborasi qo'llaniladi. Bu esa ikkovlarining ham teng maqom va darajada ekanligini dalolatdir. Sahih Buxoriy va Sahih Muslim islom olamida haqli ravishda Qur'oni Karimdan keyingi asosiy manbalar hisoblanadi. Imom Muslim bu musnadga bir narsa kiritsam faqat hujjat bilan kiritdim. Biror narsa kiritmasam faqat hujjat bilan kiritmadim. Sahih kitobim o'zim eshitgan 300 ming hadislardan tanlab olingandir deb aytganlar. Bu kitobni ta'lifiga 15 yil sarflaganlar. Imom Muslim aytadilar, agar hadis ahollari 200 yil hadis yozsalar ham kuchlari mana shu sahihni yozishlikka yetadi xolos. Va yana marhamat qiladilar. Har bir yozgan hadisimni, kitobga kiritgan hadisimni Abu Zur'a roziyiga ko'rsatdim. Agar u zot mana bu hadis illatli desalar, tark qildim. Agar sahih desalar, kitobimga kiritdim dedilar. Abu Zur'a roziy o'sha zamonning ilmi hadis sohasi bo'yicha tengsiz olimlardan biri bo'lganlar. Imom Muslim ko'plab kitoblar muallifidirlar. Shulardan eng mashhuri Sahih Muslim bo'lib, unda 7479 hadis mavjud. Shulardan 3033 ta takrorsiz hadislardir. Bu Imom Muslim sahihlariga 30 dan ko'p sharhlar yozilgan. Imom Buxoriy, Zuhayli, Ibn Madaniylar ham u zotning ustozlari edi. Imom Muslim Imom Buxoriyga nisbatan muhabbatlari cheksiz bo'lib, u zotga g'oyatda izzat ikrom va ehtirom ko'rsatardilar. Bir kuni Imom Buxoriyning huzuriga kelib,
u zotni yuz ko'zlarini o'pib, ey ustozlarning ustozi, muhaddislar sayyidi, ilali hadislar tabibi, menga oyoqlaringizni o'pishga ruxsat qiling deb murojaat qiladilar. Imom Buxoriy Muslimning ustozlaridan biri bo'lishiga qaramasdan, u kishidan birorta hadis rivoyat qilib sahihlarga kiritmaganlar. Imom Muslimning yana boshqa bir qancha asarlari mavjud bo'lib, ulardan Kunya al-Asbo, Al-Mufradat va Al-Ahdon kabi kitoblari ma'lum. Afsuski, Imom Muslimning bizga yetib kelmagan bir qancha asarlari ham bor. Al-Musnad al-Kabir al-Rijal, Al-Jami al-Kabir al-Abwab, al-Ilal kabi kitoblar shular jumlasidan bo'lib, bular 16-dan oshiq asarlardir. Imom Muslim rahmatullohi alayh Hijriy 261 sana yakshanba kuni 55 yoshlarida bu olamdan ko'z yumdilar. Dushanba kuni Naysabur yaqinidagi Nasrobodda dafn qilindilar. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Rahmat, xayrullah. Albatta bir odam bir narsaga muhabbati tushsa boshqa narsalarni uncha ko'rmay qoladi. Xayrullah ham Imom Muslimga muhabbatlari tushgan, shuning uchun Imom Buxoriy bilan tenglashtirib qo'ydilar. Lekin Imom Muslimni o'zlari Imom Buxoriyga oyog'ingizni uzating, men o'payin deb turibdilar. Shundan xulosa chiqadiki, Imom Buxoriy hammadan ustun. Buni butun musulmon ummati tan olgan, sobit bo'lgan. Xayrullah keltirgan dalillar Xayrullohga o'xshagan Imom Muslimning muhibblarini gaplari bo'ladi xudo xolasa. Ushbu oltin silsila turkumini 3-chi to'plami Imom Abu Davudning sunnalaridir. Ushbu kitob va uning muallifi haqida bizga ma'lumotni Abror Muxtor Ali taqdim qiladilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Imom Abu Davud rahmatullohi alayhi to'g'rilariga gap borar ekan, u kishining asl ismlari Sulaymon ibn Ash'as ibn Ishoq al-Azdi as-Sijistoniydir. Bu kishi hijratni 202 sanasida hozirgi Afg'oniston eski davrlarda Xorazm deb nomlangan joyining Sijiston degan iqlimda tug'ilganlar. O'sha davr hijratni 200-yinchi yillari davri islom olamida oltin davr bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki yuqorida aytilganidek, ustozimiz ta'kidlaganlaridek, aksar muhaddislarimiz, aksar faqih ulamolarimiz shu asrlarda, shu davrlarda yashab o'tishgan. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhdan Abu Davud ham nihoyatda qattiq ta'sirlanganlar. Ilm yo'lida, ilmni o'rganish, tarqatish yo'lida, hadis to'plash yo'lida Imom Buxoriyning yo'llaridan yurganlar. Asosiy xos ustozlaridan biri Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi bo'lganlar. Barcha muhaddislar kabi bu kishi ham ilm talab qilish uchun ko'plab shaharlarga borganlar, xususan Hijoz, Misr, Shom, Iroq, Jazira, Xorazm shaharlarida hadis to'plash bilan mashg'ul bo'lganlar. Abu Davud rahmatullohi alayhi ustozlari mashhur ustozlari bir necha bo'lgan, ulardan ba'zilarini aytsak, Abu Umar Zarir, Muslim ibn Ibrohim, Ahmad ibn Hanbal, Abdulloh ibn Maslaba Qanabi, Abdulloh ibn Rajo va boshqa bir qancha ustozlardan hadis eshitganlar, halqalarida ishtirok etganlar va barcha eshitgan hadislarini imkon qadar o'zlariga yozib qo'yganlar. Bu zot o'zlarining ulug'liklarini hadis borasidagi katta iz qoldirish bo'lib mashhur shogirdlarni ham yetishtirib chiqarganlar. Agar shogirdlarining nomlarini eshitsak, bu kishining martabalarini, ilm doirasidagi maqomlarini bilishimiz mumkin. Mashhur xos shogirdlaridan Imom Termiziy ham shu kishining qo'llarida ta'lim olganlar. Imom Nasoiy, Abu Bakr ibn Abu Davud va Abu Davudning o'zlarining o'g'illari, Abu Avona, Abu Bishr Durobiy kabi mashhur muhaddis olimlarimiz bu kishidan ilm o'rganganlar. Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi ko'p tabaqot kitoblarida Abu Davud xos shogirdlaridan, ya'ni ashoblardan deb zikr qilingan. Odatda ustozlardan shogirdlar hadis yozib olishligi odatiy hol bo'lishi bilan birga Abu Davud rahmatullohi alayhi yana bitta xususiyatlari bu kishidan ustozlari hadis yozib olganlar. Buni o'zlari e'tirof qiladilar, rivoyatlarda kelishicha Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi o'zlarining shogirdlari bo'lgan Abu Davuddan bir hadisni eshitdilar. Va bu hadisni g'arib hadis ekanligini va ajib hadis ekanligini yonidagi do'stlariga aytadilar va shu hadisni yozib olganlarini rivoyat qiladilar. Bu hadis
atira hadisi, bazı rivoyatlarda aqiqa hadisi deb aytilgan. Abu Davud rahmatullohi alayh ko'p kitob yozgan ulamolar jumlasidan hisoblanadilar. Kitoblaridan Daroil an-Nubuwwa, kitobi Tafovut fi sunan, al-Masail su'ila an Imam Ahmad rahmatullohi alayh, nasihul Qur'on va mansuhuhu va kitobi Zuhdodir, necha boshqa kitoblarni ham yozganlar. Lekin Abu Davud rahmatullohi alayhni mashhur qilgan kitob Sunani Abu Davuddir. Biz bu kitobni oltin silsila jarayonida tartib bo'lib 3-chi o'ringa qo'ydik. Bu ham taxminan emas albatta. Aksar ulamolar Abu Davud rahmatullohi alayhining sunanlarini fiqh borasida, sunan borasida, manfaati ko'pligi borasida ikkita shayxning kitoblaridan keyingi o'ringa qo'yganlar. Odatda sunan kitoblari 4ta, o'sha sahih sifoq sitdan ichida 4ta sunan kitoblar bilan nomlanadi. Sunanlarni xususiyati boshqa to'plamlarga qaraganda sunan kitoblarida hadis bilan birga osorlar ham rivoyat qilinadi. Ikkinchi bir xususiyati hadislarni fiqhiy qarashlari, fiqhiy analizi ham zikr qilinadi va sunan kitoblaridagi hadislar fiqh bobiga o'laroq fiqh bobi tartibida tartibga olinadi. Xususan bizning hanafiy mazhabimiz va ko'p mujtahidlarni fiqhiy boradagi ko'p murojaat qiladigan kitoblar ham sunan kitoblari va Abu Davudning sunanlari hisoblanadi. Sunan Abu Davudni asosan fiqhga bag'ishlanganligini ham Abu Davud rahmatullohi alayhi o'zlari aytganlar. Men kitobimda zuhd haqida, fazoil amol haqida hadislarni keltirmadim. Asosan ahkomlarga tegishli hadislarni keltirdim deganlar. Sunan Abu Davudda 5274 ta hadis bor. Abu Davud rahmatullohi alayhi o'zlari 500 ming hadis ichidan shu hadislarni tanlab oldim, 4800 tasini kitobimga kiritdim deganlar. 500 ga yaqin zikr qilmagan hadislari bu mursal hadislar bo'lgan, ularni Abu Davud o'zlari zikr qilmagan. Kitobda 35 ta kitob 1874 ta bobga ajralgan. Kitobning o'zida Abu Davud rahmatullohi alayhi Makkaga yozgan risolalarida aytganlarki, men kitobda agar zaif hadis bo'ladigan bo'lsa, u zaifligi kuchli bo'ladigan bo'lsa zikr qildim deganlar. Agar zaif bo'lmaydigan yoki men o'sha hadis to'g'risida indamagan bo'lsam, bu hadis amalga yaroqlidir, solihdir, salohiyatlidir deganlar. Bu gaplarini Ibn Saloh Navaviy kabi muhaddis ulamolarimiz sharhlab aytishganlarki, agar Abu Davudning hadis kitoblarida Abu Davud o'zlari aytmagan hadislar, illatini bayon qilmagan hadislar kelsa, ular hasan hadis hisoblanadi deganlar. Abu Davudning bu hadis sunan kitoblari to'g'risida nihoyatda ulamolar maqtov gaplarini aytishgan. Bulardan ikkitasinigina keltiramiz, vaqtimiz kamligi uchun. Kitobni Abu Davud rahmatullohi alayhi tugatganlaridan keyin o'zlarining xos ustozlari Imom Ahmad ibn Hanbalning oldilariga olib borib ko'rsatganlar. Imom Ahmad ibn Hanbal kitobni ko'rib ma'qullaganlar, xursand bo'lganlar va bu kitobning qadrini ulug' ekanligini bayon qilganlar. Kitobning qadri to'g'risida Zakariyo Soji aytadilarki, Allohning kitobi islomning ahlidir. Abu Davudning sunani islomning ahlidir deganlar. Ulug' zotlardan hatto bir rahmatullohi alayhi aytadilarki, bu kitob ikki shayxning, ya'ni sahih Buxoriy va sahih Muslimning kitoblaridan, Muslimning kitoblaridan ko'ra fiqhda boyroq, fiqhiy yo'nalishda manfaati ko'proqdir deganlar. Sunan Abu Davudga bir necha ko'p minglab ko'plab sharhlar yozilgan, 100 ga yaqin sharhlar yozilgan. Ulardan mashhurlari Bathul Majhud, Ma'olimus Sunan, Mirqot Sa'od ila Sunan Abu Davud, Fathul Walud ala Sunan Abu Davud va bir qancha shunga o'xshash sharhlar yozilgan. Alloh taolo bu ulug' zotlarimizni qilgan amallarini o'zlariga yoqda qabul qilsin. Bularning ortidan ergashib borishlikni barchamizga taolo nasib qilsin. Imom Abu Davud rahmatullohi alayh bu dunyoni 275-chi hijriy sanada Shavvol oyining 16-chi kunida, juma kunida tark etdilar. Basrada vafotlar bo'ldi. Bu kishining janozalarini Abbos ibn Abdurrohim Hoshimiy o'qidi. Alloh taolo ularni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Turkumning navbatdagi 4-chi kitobi vatandoshimiz Imom Termiziyning sunanlaridir. Bu haqda bizga Muhammadxon Sirojiddin gapirib berdilar. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Büyük yurttaşımız İmam Tirmizi, onun isimleri Abu İsa Muhammed ibn İsa ibn Sauf al-Tirmizi al-Bughi al-Sulami bo'lib 209 tahminen 209 hijriy sanada
Termizning bu qishlog'ida tavallud topganlar. Termiz shahri 70-inchi hijriy yillarda Termizga islom kirib kelgan bo'lib, uni Muso ibn Abdulloh ibn Solih ta'qib qilganlar. Termizda imomi Abu Isa Termiziydan tashqari buyuk muhaddislar, o'nlab buyuk muhaddislar yetishib chiqqan bo'lib, shular jumlasidan Hakim Termiziy, Solih ibn Abdulloh ibn Zakvon al-Bohiylar shular jumlasidandir. İmam Termiziy hadis ilmini Xorazon, Roy, Hijoz, Iroq o'lkalarida ta'lim olib, keyinchalik o'zlari o'sha tavallud topgan Termizda yashab, hadis ilmini shu yurtlarda tarqatdilar. İmam Termiziy hadis ilmini o'z zamonlaridagi mashhur imomlar, mashhur zabardast olimlardan, xususan Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil Buxoriydan ko'p ilm o'rgandilar, xususan hadis bobida eng yaqin shogirdlaridan bo'lib, kitob o'zlarining sunan kitoblarida u kishini 114 ta joyda zikr qilganlar. Imom Termiziy sunan kitoblaridan tashqari juda ham ko'p kitoblar yozganlar. Shular jumlasidan mashhurlari Shamoil Muhammadiya, Ilal as-Sog'ib kitoblari shulardan hisoblanadi. Imom Termiziy o'zlarining sunan kitoblari boshqa sunan kitoblaridan bu yerda Manoqib, Siyar, Tafsirul Qur'on bo'lganligi uchun u kitoblarni nomini ulamolar jami' deb yuritishadi. Chunki u yerda faqat fiqhiy boblar emas, islomning barcha joylarini qamrab olgan, barcha boblarni qamrab olgan o'sha jami' deyiladi. Bu faqat sunan kitoblariga o'xshab fiqhiy boblar emas, shariatning barcha boblarini o'zida jamlovchi, demak, sunan sahih kitoblar jumlasidan hisoblanadi. İmam Termiziy o'zlarining sunan kitoblarida 232 ta shariatdan hadis rivoyat qilgan bo'lib, bularni 9-tasidan hadis rivoyat qilishdi, boshqa 5 ta imomga sherik bo'lganlar. Yana 42 ta shariatdan hadis rivoyat qilishdi, boshqa imomlardan ajralib turganlar. İmam Termiziy o'zlarining sunan kitoblariga 4000 ga yaqin hadisni kirgizib, u kitoblarni 42 ta kitobga, ya'ni mavzularga ajratganlar va mavzularni bir necha yuzlab boblarga bo'lib chiqqanlar. İmam Termiziy muhaddis bo'lish bilan bir qatorda faqih ham edilar. Buni İmam Termiziyni sunan kitoblarini mutolaa qilgan odam aniq bilib oladi, chunki u yerda o'sha qadimgi mujtahid ulamolarning fikrlarini keltirish bilan birga o'zlari tanlab olgan fikrlarni ham gohida tarjih qilib keltiradilar. İmom Termiziy bugungi kunda biz fiqhul muqorin mazhablararo qiyosiy fiqh degan ilmga birinchi asos solganlardan hisoblanadilar, chunki o'zlarining kitoblarida eski bugungi kunda qolmagan fiqhiy mazhablarni ham fikrlarini bayon qilib ketganlar. Bundan İmom Termiziy o'zlarining kitoblari haqida shunday deydilar: men bu kitobni Hijoz olimlariga ko'rsatdim, ular barchasi bunga xayrxohlik, rozilik bildirishdi. Uni Iroq olimlariga ham ko'rsatdim, ular ham bunga xayrxohlik bildirishdi. Xorazon olimlariga ham ko'rsatdim, ular ham bunga xayrxohlik bildirishdi. Kimning uyida mana shu kitob bo'lsa, uning uyida go'yoki payg'ambar gapirib turgandek bo'ladi, deganlar. Ulamolar yuqorida aytib o'tishgandek, kitoblarni o'sha butun dunyo bo'yicha dastni keltirgan kitoblarni 6-tasini alohida ajratib, ularni sahih deb yuritishadi. Shularni demak tartib bo'yicha Imom Buxoriy, Muslim va Abu Dovuddan keyin Termiziyning sunanlari 4-chi o'rinda turadi. Bu o'sha foydasi ko'pligi va fiqhiy borada keltirgan ko'p ma'lumotlarini ko'pligi uchundir. Bu haqda eski qadim ulamolarimiz imomi Abu Isoni sunanlari o'ziga 30 ga yaqin ilmni o'z ichiga olgan deyishgan. İmom Termiziy kitoblarini orqasiga o'sha ilal kitobini kiritgan bo'lib, bu ham o'sha mustalah hadis yoki ulumul hadis borasidagi eng e'tiborli mo'tabar kitoblardan hisoblanadi. Bugungi kunimizgacha bu shu kitoblar xalqni, dunyoni butun o'sha hadis o'rganadigan ilmiy demak universitetlarda, ilmiy dargohlarda barchasi shu kitoblar asosiy manba sifatida foydalanib kelinadi. İmom Termiziyni sunanlariga 20 dan ortiq sharhlar, mustadrajlar, muxtasarlar, ularning shartlarini bayon qilish, bobdagi hadislari, u kitoblarning fazilati, undan tashqari o'sha kitobga tegishli bo'lgan ilmiy ishlar, maqolalar, yuzlab maqolalar yozilgan.
İmam Termizi şu ilimge, marifetge kurulgen odların hayatlarını şu Termiz şehrinde keyinçelik o şu ilim tarikatçılığından şoğullandılar ve bizni ulgi diyarlarımız Hurasan, Rai, Meşad, Ravşar, Temerkben, Bukhara ulamaları, şunu ahlileri, berçeler o kişiden ilim organı bu kişiden katta menfaat görüşgen. İmam Termizi özlerinin sunanları hakkında ben bu sunanımda fakat yine fakihler amel kurgen ve alimler hüccet kurgen hadisini kırdı. Fakat iki yine hadis bundan müstesnadır dediler. Demek fakihler ve müştehit ulamalar, alimler hüccet kildirgen hadislerini yine İmam Termizi özlerinin sunanlarına kırgızan ekeller. İmam Termizi özlerinden ki hüzeyen fettı bayıp miras kaldırgen bölüm biz o'sha oltin silsila tarjimonlari kitobni qomaki shaklini o'sha tarjima qilib tugatdik. Undagi barcha o'sha hadislardan tashqari u imomning so'zlarini ham barchasi to'liq shaklda tarjima qilindi. Bu bilan o'sha yurtdoshimiz Imom Termiziyni o'sha dunyoga taratgan ma'rifatlarini o'zimizni xalqqa ham demak yetkazish uchun ozgina harakat qilgan bo'ldik. Imom Termiziy 279-yillik sanada o'sha Termizni bu Termizni bu qishloqda vafot qildilar va bugungi kunda ularni o'sha qabrlari mashhur ziyoratgohlardan biri degan barchamizga ma'lum. Alloh subhanahu va taolo buyuk ajdodlarimizga ergashib ularning qilgan xizmatlarini dan to'g'ri foydalanib va ularga ergashishimizni Alloh tavfiq bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Oltin silsila majmuasining to'plami İmam Nesai'nin sünnetleridir. Ushbu asar ve onun muallifi hakkında bizge Abdülmennan Cafer sözler dilerler. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma Allah. Esselamu aleyküm. Rahmetullahi ve Rahmetullahi. İmam Nesai Hazretleri Toluz'da sözü yutarı gömbüse. Bu kişi İmam Kafiz, Künyere Abu Abdurrahman, Ahmad ibn Shu'ayb ibn Ali Khorasani Nasoiy hijratni 215-yil milodiy 831-yil Khoroson shaharlaridan biri Nisobda dunyoga kelganlar. Bu zot sahih deb tan olingan 6 kitob sohiblarining biridir. Hadis ashoblari ichida o'z asri Ahmadning imomi va peshqadami bo'lgan. Yoshlari 15 yoshga yetganlarida Qutayba ibn Sa'id Balxiyning huzurlariga borib, 1 yildan ziyod müddatda hadis eşitken. İmam Nesai ilim talep kılıp Khorasan, Hicaz, Mısır, Irak, Arabistan yarım aralı, Şam kabilikleri icraat edilen. Sonra Mısır'da Al-Qanadi nomli meşhur kitap bazarı olgan tor köçede hayat geçirgenler. Bu zatın huzurlarına köpten hadis hafızlar, hufaz, hadis ulamaları, hadis eşitin taşrif bürgen. Bu zatın sıfatlarını zikir kılıp imamı doğru kılıp Abu Abdurrahman hadis ilmida o'z asrining imomlari ichida birinchi bo'lib esga olinadigan kishilardan edi deb aytgan. Ibn Asir Jomiyul Usul kitobida Imom Nasoiy Shofiy mazhabida bo'lib, Shofiy mazhabida uni kishining haj to'g'risidagi kitoblari bor. U kishi taqvoli, talabchan bo'lib, Davud alayhissalomning ro'zalarida bardavom edilar deb aytgan. Bu zot o'z vaqtida roviylarning jahl va ta'dil yo'nalishi bo'yicha nihoyatda mashhur va mohir bo'lganlar. Shuning uchun u kishining jahl va ta'dillari ulamolar o'rtasida nihoyatda katta ahamiyatga ega. Imom Zahabiy men ustozimdan Imom Nasoiy hadis to'g'risida hadis yodlash borasida hofizroqmi yoki Imom Muslimmi deb so'radim dedi. Shunday ustozim Imom Nasoiy hadis yodlash borasida Imom Muslimdan ustunroq edilar deb aytgan dedi. Imom Nasoiyning ustozlari juda ko'p kishilar bo'lib, ularning mashhurlari Imom Buxoriy, Abu Davud, Ahmad ibn Abdi Az-Zubayr, Bashir ibn Muaz Al-Aqli, Hasan ibn Saboh va juda ko'p kishilardan iboratdir. Imom Nasoiydan esa rivoyat qilish borasida Abu Ali At-Tabaroniy, Ahmad ibn Umayr Al-Jawso, Abu Ja'far At-Tahoviy va boshqalar hadis rivoyat qilganlar. Imom Nasoiy ta'lim berish bilan bir qatorda bir necha kitoblarni ham ta'lif qilganlar.
Ulardan biri Sunani Kubro, Hasois fi Fadli Ali ibn Abi Talib va Olvayd, Musnada Ali, Musnada Malik, Kitobut Tamyiz, Kitobul Mudajjisin, Kitobuz Zuafa al-Mukhrijin va Nasihat al-Hajj va boshqalar. Imom Nasoiy Sunani Nasoiyni yozishlardan avval Sunani Kubro nomli kitobni ta'lif qilganlar. Bu kitob jami' tarzda yozilgan, ya'ni o'sha hadisga tegishli barcha jihatlarni o'z ichiga olgan kitob bo'lib, u kitobning ichida ko'pgina zaif hadislar ham bor edi. Keyinchalik esa o'sha zaif hadislarni chiqarib yuborib, sahihlarni qoldirganda bu kitobni al-mujtaba, ya'ni tanlab olingan, ba'zilar esa al-mujtana, ya'ni terib olingan deb ham nomlashadi. Mazkur kitobni keyinchalik Sunan Nasoiy nomi bilan mashhur bo'lgan, uni Sunan Sug'ro ham deb aytiladi. Imom Nasoiy bu kitoblarda o'z nomiga yarasha, ya'ni Sunan bu fiqhiy bobga binoan tartiblashtirilgan kitoblarga aytiladi. Xo'p, hukmlarga tegishli 5774 ta hadisni jamlaganlar. Qolgan 58 ta kitobga taqsim qilib, har bir kitob bir nechtadan bobni o'z ichiga olgan. Imom Nasoiy ning bu kitoblari Abu Dovud va Tirmiziy rahimahumullohlarning hadislariga solishtirilib qaralganda zaif hadislari va roviylarni jarh qilinganlari e'tiboridan nihoyatda bir ustunroq turadi. Chunki bu kishining kitoblarida zaif hadislar juda kam, nihoyatda kam. Bu kitob 6 ta sahih deb nomlangan kitobning biri, hadis ulamolari tomonidan esa xo'p İmam Buxoriy va İmam Muslim rahmetullahi aleyhlarining sahihlaridan keyingi o'rinda turadi degan gaplarni ham aytilgan. Sababi shuki, Abu Ali Naysaburi, Ibn Adi, Doriqutni, Ibn Manda, Xatib Bag'dodiylar Sunan Nasoiyga sahih nom berib turib, unda birorta ham mavzu hadis yo'q deydi. Va yana sababi shuki, u kishining shartlarini qattiqroq tarzda qo'yilgan deydi. Ya'ni İmam Buxoriyni hadisni olishlikka qo'yilgan shartlari qanchalik bir qattiq bo'lsa, bu kishi ham shartlarini qattiq Imom Buxoriy va Imom Muslimning shartlarini yig'indisi asosida terilgan, qo'yilgan shartlar bo'lgan deb aytadilar. Bu kitob birinchi bo'lib 1256 hijriy sanada Hindistonda chop etilgan, unga ko'plab shartlar yozilgan, unga Imom Suyuti Zuhrur Ruba al-Mujtaba deb nomlangan sharh yozganlar. Imom Muhammad ibn Abdul Hodi Sindi tarafidan Sunan Nasoiyga hoshiya yozilgan. Asrimiz ulamolaridan bo'lsa Muhammad ibn Ali Asyubi ham Zahiratul Uqba fi Sharhil Mujtaba nomli bir necha jildli kitob yozganlar. Bu ustozlarimizni, bu Imom Nasoiyni sahihlarni 6 ta sahih to'plamlardan biriga kiritilishligini o'zi o'sha davrdagi eng katta ilmiy bir holat, ilmiy bir darajada, yuqori darajada ekanligini bildiradi. Chunki Ashraf Ali Tohonaviy bir omi insonni sifatini bayon qilib aytadilarki, u davrlarning eng omi to'g'risida bir hikoyani o'qiganman deydilar. Eng omisi o'sha vaqtning eng omisi Qur'on o'qilinganda uni Qur'on o'qilyapti deb aytib turar ekan. Hadis o'qilayotganda bu hadis o'qilyapti deb aytar ekan. Oddiy arabcha bir hikoya, bir so'z aytilsa, bu oddiy bir arabcha so'z aytyapti deb o'tirar ekan. Shunda u kishidan qanday qilib buni ajratyapsiz desa, omma odami Qur'on o'qilinganda uni og'zidan bir nur taraladi. Men bu o'qilayotgan Qur'on ekanligini aniqlab olaman. Hadis o'qilayotganda undan bir zaifroq, biroz nur pastroq bir nur taraladi. Shundan bilamanki, bu hadis ekanligini. Oddiy arabcha bo'ladigan bo'lsa, so'zlar bo'ladigan bo'lsa, bu oddiy so'z ekan dedi. Chunki undan nur chiqmayotganligini bilib turaman. Undan nur talarmaydi dedi. Oddiy bir omi insoni shu darajada bo'lgan bo'lsa, ulamolari qanchalik darajada bo'lgan? Shularning ichidan ham shunday bir tanlanishligi bu Imom Nasoiyni darajalari yuqori, kitoblari nihoyatda yuqori darajada ekanligini bir alomatlaridir. Imom Nasoiy Milodiy 915-chi, Hijriy 303-chi yilda Makkada shahid bo'lib, Safo va Marva orasida dafn etilganlar. Alloh barchamizni bu kishining ilmlaridan manfaatdor qilsin. Ushbu Sunan Nasoiy to'plamining 5-inchisi bo'lsa, 6-inchisi Ibn Mojaning sunanlaridir. Ushbu kitob va uning muallifi xususida bizga Abdul Bosit Hamza suhbat qilib beradilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Imom Ibn Majaning to'liq ismlari Abu Abdulloh Muhammad ibn Yazid ibn Majjah Rabai al-Qazmini bo'lib, u kishi hijratning 209-yili, u milodiy 824-yili Qazvinda tavallud topdilar. Qazvin Usmon ibn Affonning xalifalik davrlarida fath qilingan Iroqning mashhur shaharlaridan biridir. Sahobiy Baro ibn Ozib roziyallohu anhu 24-chi hijriy yilda Qazvinga birinchi voliy etib tayinlanganlar. Mana shu davrdan boshlab Qazvinda islom keng tarqala boshladi. Va u yerni fath qilgan arablar uni o'zlariga vatan qilib oldilar. 3-chi hijriy asrga kelib Qazvin hadis ilmida juda katta shuhrat qozonib, u yerdan bir qancha yetuk muhaddislar yetishib chiqa boshladilar. Imom Ibn Majah ilmiy muhitda o'sib ulg'aydilar. Yoshlik chog'larida Qur'oni Karimni to'liq yod oldilar. Shu bilan birga Qazvin olimlaridan tahsil ola boshladilar. Hisham ibn Ammor, Abbas ibn Valid, Abdulloh ibn Ahmad ibn Bashir, Mahmud ibn Xolid kabi bir qancha yetuk olimlardan ilmlar ola boshladilar. Hafiz ibn Hajar Asqalani Tahzib ut-Tahzib deb nomlangan kitoblarida bunday deydilar. U kishidan Ali ibn Sa'id ibn Abdulloh al-Ali al-Askari, İbrahim ibn Dinar Jarashi al-Hamadani, Abu Ya'la Khalilining bobosi Ahmad ibn Ibrohim Qazvini va boshqalar u kishidan ko'plab hadislar rivoyat qilishgan. Imom Ibn Majah jami 32 kitob yozganlar. Shulardan mashhurlari Sunan ibn Majah, Tafsir ibn Majah va Tarix ibn Majah kitoblaridir. Ibn Majahning o'zlari va kitoblari to'g'risida ulamolar ko'p maqtovli so'zlarni aytganlar. Jumladan Abu Ya'la al-Halimi o'zlari u kishi to'g'risida bunday deydilar. Ibn Majahga odamlar ishonib, hadis ilmidan u kishiga suyanadilar. Muhammad ibn Ja'far al-Kattoni o'zlarining Risolatul Mustadrofi nomli kitoblarida shunday keltiradilar. Ulamolar Ibn Majahning Sunan kitoblarining ishonchliligiga, kuchliligiga va fiqh ilmida katta foyda berishini ko'rib, kitob deb tan oldilar deganlar. Zahabiy o'zlarining Tazkiratul Huffoz kitoblarida Ibn Majah buyuk hofiz, mufassir, sunan va tafsir sohibi va o'sha diyorning yetuk muhaddisidir deganlar. Ibn Tohir kimki Ibn Majahning hadis kitoblariga qarasa, uning boblarining ko'pligi, bir hadis qayta takrorlanmasligi va hadislarning chiroyli tartibda yozilganligini ko'rib, haqiqatda u zotning hadis jamlashda va kitob yozishda qanday yaxshi yo'l tutganlarini biladi. Bu kitob juda mashhur bo'lmasa-da, o'ziga yarasha obro' e'tibori bordir deganlar. Sunan ibn Majahdagi hadislarning soni 4342 bo'lib, ular 37 kitob va 1515 fiqhiy boblarga ajratilgan. Imom Ibn Majah o'zining sunanida faqat sahih hadislarni keltirishni shart qilib qo'ymaganlar. Sunan ibn Majahdagi hadislarning 3002-tasini yuqoridagi 5 kitob mualliflari ham rivoyat qilishgan, qolgan 1339-ta hadisni Ibn Majahning o'zi rivoyat qilgan bo'lib, ularning 428-tasi sahih, 199-tasi hasan, qolgani esa zaif va munkar hadislardan iboratdir. Sunan ibn Majahga bir qancha sharhlar yozilgan, jumladan Kawakibul Wahaja bi sharh Sunan Abdulloh ibn Majah, Injamul Haja sharh Sunan ibn Majah, Ihdaul Dibaj kabi kitoblar yozilgan sharhlar, ushbu sharhlar Sunan ibn Majahga yozilgan sharhlarning eng mashhurlaridan hisoblanadi. Ibn Tohir Maqdisi o'zlarining Shuruqul A'immatis-Sitta kitoblarida bunday deydilar: Abu Abdulloh ibn Muhammad ibn Yazid ibn Majah dushanba kuni 273 hijriy yili Ramazon oyida 64 yoshlarida vafot etdilar. Janoza namozlarining ukalari Abu Bakr o'qidi. Dafnlariga ikki ukalari Abu Bakr, Abu Abdulloh va o'g'illari Abdulloh boshchilik qildilar. Alloh u kishining o'z rahmati va mag'firatiga olgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Oltin silsila turkumida
to'rt mazhab imomlaridan biriga mansub bo'lgan birdan bir asar Imom Molikning Muvatto asarlari hisoblanadi. Ushbu asar va uning muallifi xususida bizlarga Fozilxon Qayumov gapirib berildi. Bizgacha to'liq yetib kelgan asarlarning eng qadimgisi Muvatto kitobi bo'lib, u islom ummatining haqiqa hofiz Shayxul Islom Molik ibn Anas ibn Molik al-Asbahiy al-Madaniyning qalamlariga mansubdir. Imom Molik Madina Munavvarada 93 hijriy 711 milodiy sanada tavallud topdilar va 1379 hijriy 795 milodiy sanada shu yerda vafot etganlar. Bu kishi shu muqaddas zaminda ilm tahsil qilib, ulug' faqih, buyuk muhaddis bo'lib yetishdilar. 21 yoshlarida fatvo va ta'lim berishni boshladilar. Shu davrdan boshlab ilm toliblari bu kishidan ilm tahsil qilish uchun Madinaga kela boshladilar. Bu kishi islom ummatida bir ovozdan e'tirof etgan to'rt fiqhiy mazhabning biri Molikiy mazhabining asoschisidir. Imom Shofiy u kishi haqida agar ulamolar tilga olinsa, Molik ular ichida bir yulduzdir der edi. Bu kishi katta tobiinlardan ham ilm olganlar. Ularning eng mashhurlari Ibn Umarning mavlolari Nofi, Said Maqbuliy, Ibn Shahob Zuhriy, Abdulloh ibn Dinomlardir. Mashhur shogirdlari qatorida Imom Muhammad ibn Hasan Shayboniy, Imom Shofiy, Abdulloh ibn Muboraklarni keltirish mumkin. Muvatto kitobi haqida gapiradigan bo'lsak, tarixchi ulamolar bu asarning bitirilishi sababi haqida quyidagi voqeani keltirishadi. Xalifa Abu Ja'far Mansur haj safari asnosida Imom Molik bilan uchrashadi va u kishidan hadis hamda fiqh darslarini eshitib, imomni fahmu bilmiga qoyil qoladi. Shunda u qadrdon do'sti Imom Molikdan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan sahih yo'l bilan naql qilingan asarlarni jamlab, bir kitob yozishni va uni omma uchun oson uslubda tuzishni iltimos qiladi. Imom xalifaning iltimosiga ko'ra kitobni yozib bitirgach, unga Muvatto, ya'ni osonlashtirilgan kitob deb nom qo'yadi. Imom Molik Muvattoda o'zlari sahih hisoblagan hadislar, tafsirlar, tarixga oid ma'lumotlar, sahoba va tobiin hamda o'zlaridan avval o'tgan imomlarning so'zlarini jamlaganlar. Ularni 40 yil davomida yig'ib, o'rganib, saralab, tartibga solganlar. Bu haqida quyidagicha naql qilinadi. Buyuk faqih Imom Azoiy Muvattoni Imom Molikning huzurlarida 40 kunda o'qib bitiradilar. Shunda imom, sen 40 yilda yozgan kitobimni 40 kunda qabul qilib oldinglar, buncha kam fahmlamasang, deydilar. Bu kitob jumhur muhaddislarning nazarida sahihligi e'tiboridan ikki sahih, Sahih Buxoriy va Sahih Muslimdan keyingi o'rinda turadi. U Molikiy mazhabining asosi bo'lib, ikki sahihga ishonchli manba bo'lib ham xizmat qilgan. Bu kitobning muallifidan mingdan ortiq kishi bevosita rivoyat qilgan. Ularning ichida buyuk imomlar, mujtahid faqihlar, amiru umarolar, jumladan Yahyo ibn Yahyo al-Laysiy, Imom Abu Hanifaning katta shogirdlaridan biri Muhammad ibn Hasan Shayboniy, Xalifa Harun al-Rashid va uning ikki o'g'li Amin va Ma'mullar ham bor. Alloma Abu Bakr al-Hariy Muvattoda kelgan asarlarning soni 1720 ta degan. Ustoz Muhammad Fuad Abdulboqiy Muvattoning nusxalarini jamlaganida undagi asarlar soni 1852 taga yetgan. Ushbu asar 61 kitob, 803 bobga bo'lingan bo'lib, muallif deyarli har bir bobda shu mavzuda keltirilgan hadisdan keyin undan olinadigan fiqhiy hukmni ham aytib o'tganlar. Hatto ba'zi bir boblarda hadisdan keltirib o'tirmay, bobga doir o'zlarining fiqhiy hukmlarini bayon qilganlar. Bu asar haqida ulamolarning ko'p maqtovlari aytishgan. Ayrimlari u hadis va fiqh kitobi bo'lib, uning o'xshashini bilmaymiz desa, boshqalari yer yuzida ilmda undan to'g'riroq kitob yo'q deb aytgan. Imom Shofiy yer yuzida Allohning kitobidan keyin eng sarli kitob Muvallikning Muvattosidir deb dedilar. Alloh taolodan imomimizni o'z rahmatiga olib qoldirgan boy meroslardan foydalanish baxtini bizlarga ham nasib etishini so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Asl ilmlarning manbai doimo vahiy bo'lib kelgani o'z isbotini topib kelgan. Ushbu oltin silsila turkumini tarjima qilish asnosida ham bunga guvoh bo'lindi.
tarjimonlarimiz tomonlaridan ayrim maqolalar, she'rlar yozildi. Bunga misol tariqasida bir hadisdan olingan ilhomning badiiy ifodasi sifatida muhtarama Odinaxon Muhammad Sodiqning Munchoq nomli badiiy asarini sizlarga taqdim qilmoqchimiz. Abdul Qayyum Asadulloh o'qib beradilar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Munchoq. Bu hadisni o'qib juda ham ta'sirlandim. Hanuzgacha uni eslasam ko'zlarimdan yosh oqib ketaveradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qizlari Zaynab roziyallohu anhoni islomdan oldin xolavachchasi Abul Osga turmushga berishdi. Er-xotin bir-birlariga juda muhabbatli edilar. Lekin islom kelgach, Zaynab darhol islomni qabul qildi. Abul Os musulmon bo'lmasa-da, ahli ayolini sevar, Rasulullohning oilalariga dushmanlik tuymas edi. Hijrat davrida Zaynab roziyallohu anha oilasi bilan Makkada qoldilar. U paytda musulmonlarga mushrik erlari bilan yashash hali man qilinmagan edi. Islomga kirishni man qilgan sabab Abu Osni musulmonlarga qarshi jangga chiqishga ham majbur etdi. Badrga borishga bordi-yu, qo'liga qurol olmay bir chetda turaverdi. Keyin asir tushdi. Badr asirlari tavon evaziga ozod qilinadigan bo'ldi. Shunda Abu Osning ukasi payg'ambar alayhissalotu vassalomga bir xaltacha keltirdi. Xaltachada Zaynab roziyallohu anha erini ozod bo'lishi uchun o'z taqinchoqlarini yuborgan edi. Taqinchoqlar ichida Zaynab roziyallohu anhaga to'yi kuni onasi sovg'a qilgan munchoq ham bor edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha munchoqni ko'rib nihoyatda ta'sirlandilar. Bu holni sezgan sahoba ikromlar ham jim bo'lib bir-birlariga qaradilar. Uzol, agar uning asirini bo'shatib, munchog'ini qaytarib berishni lozim topsangiz, shunday qilinglar dedilar. Sahobalar shunday qilishdi. Vafodor muslima ayolning mushrik erini asirlikdan qutqarib olishga ayol zoti uchun juda qadrli bo'lgan taqinchoqlarini to'lovga yuborishi, taqinchoqlar ichida onasidan yodgor qolgan munchoq ham borligi vafot etib ketgan Xadicha onamizni erini deb Makkada qolib ketgan qizlari Zaynabni Nabiy sallallohu alayhi va sallamning xotiralariga solgan edi. Uzot alayhi salom sevikli jufti halollari Xadicha roziyallohu anhoni va jigar go'shalari Zaynab roziyallohu anhoni hamda ikkalalarini birlashtirib turuvchi munchoqni ko'rib o'sha shirin xotiralarni yana bir bor eslagan edilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Zaynab roziyallohu anha va u kishining oilasini hech qachon o'z e'tiborlaridan qoldirmadilar. Hamisha ulardan xabar olib turar, imkon qadar ularni xursand qilishga harakat qilardilar. Zaynab roziyallohu anhaning kichkintoy qizlari Umoma Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning erkatoylariga aylangan. Bir kuni Payg'ambar alayhissalomga munchoq hadya qilindi. Uzoq buni ahlimdan men uchun eng mahbubiga beraman dedilar. Ayollar uni Abu Kuhofaning qizi Oyishaga beradilar deyishdi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zaynabning qizi Umomani chaqirib, munchoqni uning bo'yniga ilib qo'ydilar. Bu baxtli qiz Umoma momosi va onasi munchoqlarini hamda ularga qo'shib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muhabbatlarini merosga olgan qiz bo'lib qoldi. Umomaning munchog'i haqidagi xabar yana ham ta'sirli bo'ldi. Bu ta'sir uning momosi
va onasining munchoqlari ta'siridan edi. Yana ko'zimdan yosh munchoq-munchoq bo'lib oqa boshladi. E'tibor uchun tashakkur. Rahmat, salomat bo'linglar. Oldin silsilani boshqa ishchi tarjimon yoki tahrir yoki ba'zi bir asar yaratuvchi guruhlardan farqi bizi doiramizda bu guruhda ayol unsurini ham borligidir. Mana hozirgi eshitgan ta'sirli badiiyani sohiblari akalari, sabdoshlari bilan birga shu oltin silsilaga dohil bo'lgan ulug' kitoblarni tarjimasida, tahririda faol ishtirok etyapti. Shu ishtirok bilan birga mana o'zlari ta'sirlangan bir hodisani badiiy ravishda bayon etib berganlari ham quvonchimiz boisi. Albatta, bundan keyin yana Odinaxonga safdoshlar ko'payib, ayollarimiz, qizlarimizdan diniy xizmatlarni qiladigan shunaqa katta rejalarda ishtirok etib, o'zining hissasini qo'shadigan ulug' ma'molarimizni izdoshlari ko'proq chiqadi degan umidimiz bor inshaalloh. Endigi so'z navbati Muhammad Bashirxon, Bashirxon Zohidxonga beriladi. U kishi 8-chi to'plam Imomi Dorimiyning sunnalari haqida gapirib beradilar. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Imomi Dorimiy 181 hijriy yilda Samarqandda tavallud topgan yetuk alloma, Hofiz Shayxul Islom unvoniga sazovor bo'lgan zotdir. İsimleri Abdullah, otalarının ismi Abdurrahman bo'lib, otalari asli Arab bo'lgan. İmam Ad-Dorimiy hadis ilmini asosan Samarqandda tarqatgan va sunnatni rivojiga ulkan hissa qo'shgan zotdir. U zot o'zlaridan keyin ko'p shogirdlar qoldirganlar. İmam Muslim, Abu Davud, İmam Termiziy va İmam al-Buxoriylar shular jumlasidandir. İmam Ad-Dorimiy hadis ilmidan tashqari tafsir va fiqh ilmida ham yetuk olim bo'lganlar. Biroq bu sohada bitgan asarlari bizgacha yetib kelmagan. O'z zamonasining yetuk olimlari u zot to'g'risida Dorimiydan ko'ra hadis ilmini yaxshiroq biluvchi biror kishini bilmaymiz dedilar. Imom Ahmad ibn Hanbal hadis ilmi 4 kishiga borib taqaladi. Shulardan biri Dorimiydir deganlar. Ahmad ibn Hanbal, Abu Said al-Ashja va boshqa olimlar u zotni maqtab o'z zamonasining yetuk allomasidir deyishgan. Shuningdek, u zotga zohid, halim, ibodatjoy, oqil degan sifatlari berilgan. Imom Hatib al-Baghdodiy, Imom ad-Dorimiy rahmatullohi alayhi haqida shunday deydilar. Dorimiy hadis ilmi yo'lida ko'p safar qilib yuruvchilardan edi. Zehnlari o'tkir hadis ilmining dahosi bo'lganlar. Bu oltin silsila turkumi ostida tarjima qilinayotgan kitoblar qatorida tarjima qilinish arafasida turgan Sunan ad-Dorimiy kitobi 9 kitobning biridir. Endi kitobning tuzilishi haqida qisqacha gapirsak, bu kitob bir qancha fiqh kitob va boblarga bo'lingandir. U 23 ta kitob, 1385 bobdan iboratdir. Kitobni varaqlash davomida shu narsa ma'lum bo'ldiki, Sunan ad-Dorimiy juda ko'p sahih hadislarni o'z ichiga olgan va aynan shu hadislarning ko'pini ikki buyuk shayx, Imom al-Buxoriy va Imom Muslimlar ham rivoyat qilishgan. Bu esa tabiiyki kitobning qadrini yanada ko'taradi. Lekin Imom al-Buxoriy o'z kitoblari Al-Jami' as-Sahihda u kishidan rivoyat qilmaganlar. Sunan ad-Dorimiy kitobining diqqatga sazovorlaridan yana biri unda Imom ad-Dorimiyning suvosiyatlari, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan muallifning o'rtasida uchgina odam borligi Imom Buxoriyning suvosiyatlaridan ko'proq ekanidir. Imom Aloiy va Dehlaviylar sahih kitoblarning 6-chisi bo'lishga Sunan ad-Dorimiy haqliroqdir deyishgan. Imom al-Marg'iloniy bu borada Imom ad-Dorimiyning hadis kitoblari 5 sahih kitobning 6-chisi bo'lishi kerak, chunki bu kitobda zaif raviylarning soni kam, shoz va munkar hadislar nodirdir. Zero bu kitob garchi unda mavquf va mursal hadislar bo'lsa-da, u Sunan ibn Majodan 6-chi kitob bo'lishga haqliroqdir degan edilar. Imom ad-Dorimiy rahmatullohi alayhi hijriy 255 yili juma Arafa kuni 77 yoshlarida vafot etganlar. Alloh buyuk ajdodimiz, yurtdoshimiz Ulug' Alloma Hofiz Imom ad-Dorimiyni keng rahmatiga olsin va barchamizni o'z allomalar bizga qodir bergan ilohiy ta'limotlarga amal qilishni nasib etsin. Oltin silsila zanjirining so'nggi halqasi Imomi Ibn Hibbonning sahihlari bo'lib, bu haqda bizga Muhammad Ali Muhammad Amin gapirib berdilar.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ıma Ebu Hatim Muhammed ibn Hibban ibn Ahmed ibn Hibban, Tamimi, Bosti, Sicistani. Bu kişi ibn Hibban namını bile meşhur olup, öz zamanasının tanıklı muhaddislerden dediler. Tahminen 282 Hicri, 894 miladi yılda Sicistani, Bud şehrinde doğulgenler. İbn-i Hibban, yaşları 20'ye yaklaşıp olganida hadis ilmiga qattiq kirishganlar. O'sha davrning ko'ziga ko'ringan muhaddis olimlardan ilm olish bilan birga sahih kitoblarga kiritgan hadislarni ham to'plaganlar. Bu ulkan ilmiy ish muallifni 40dan ortiq islom diyorlariga safar qilishlarini taqozo etgan. İbn-i Hibban hadis to'plash uchun Sijiston, Shosh, Buxoro, Naysabur, Bag'dod, Antokiya, Damashq, Quddus Sharif, Misr va boshqa bir qancha shaharlarga ilm yo'lida safar qilganlar. Safarlari mobaynida 2000 dan ortiq muhaddisdan hadis to'plaganlar. Ibn Hibbon islom tarixida shayxlar eng ko'p bo'lib, shayxlar eng ko'p bo'lgan ulamo sifatida yuqori o'rinlarni egallaganlar. Uzoq o'z sahih kitoblarining muqaddimasida men Shoshdan Iskandariyagacha bo'lgan yerlarda 2000 dan ortiq shayxdan hadis yozib olganman deganlar. Ana shu shayxlarning ichidan 217 tasini tanlab, ulardan olgan hadislarini sahih to'plamlariga kiritganlar. Ulardan 21 tasi siqa sanadi oliy muhaddis bo'lib, Abu Ya'la Musli, Ibn Xudayma Naysaburi va Imom Nasoiy kabi zabardast ulamolar bo'lgan. Ibn Hibbon aksariyat hadislarini mana shu zotlardan rivoyat qilganlar. Ibn Hibbon Samarqandda qozilik qilgan. U kishi hadis ilmidan tashqari lug'at, fiqh, tib, falakiyot kabi boshqa ilmlardan ham xabardor bo'lganlar. Ibn Hibbondan hadis o'rganish maqsadida turli o'lkalardan talabalar oqib kelishardi. O'zlari ham qaysi shaharga bormasinlar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini tarqatish bilan mashg'ul bo'lar edilar. Uzoqning qo'llarida olamga domi ketgan bir qancha muhaddis allomalar yetishib chiqqan. Imom Hokim Naysaburi, Ibn Manda Asbahoni, Daroqutni shularning jumlasidandir. U kishi tarixda birinchilardan bo'lib bir umr to'plagan shaxsiy kutubxonasini boy va kambag'al talabalar uchun vaqf qilib yuborganlar. Ibn Hibbon hadisdan shar'iy ahkomni chiqarib olishda o'ziga xos uslubga ega bo'lganlar. Misol uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zaman yaqinlashadi, ilm kamayadi degan hadislariga Mustafa sallallohu alayhi va sallam oxirgi zamonda ilmni kamayishi haqida xabar beryaptilar. Menimcha barcha ilmlar ko'payib boraveradi, faqat mana shu birgina ilm, hadis ilmi kun sayin kamayaveradi deb izoh berganlar. Ibn Hibbon ko'plab kitoblar ta'rif etganlar, ular qatorida As-Siqot, Rawdatul Uqala va Nuzhatul Fudala, Wasful Ulumi va Anwa'iha va boshqa ko'plab hadis va boshqa ilmlarga doir noyob kitoblari bor. Ibn Hibbonning sahihlarini qisqacha gap yuritadigan bo'lsak, Ibn Hibbonning sahihlarining to'liq nomi Al-Musnad as-Sahih ala at-Taqasim wal Anwa' min ghayri wujudi qat'in fi sanadiha wa la subuti jarhin fi naqliha deb ataganlar. Ko'pchilik ulamolar bu nomni qisqartirib at-Taqasim wal Anwa' deyishgan. Lekin muhaddislar orasida Sahih Ibn Hibbon nomi bilan mashhur bo'lgan. Unda 7495 ta hadis bor. Ibn Hibbon ushbu sahihlarni o'zgacha tartib asosida yozganlar. Kitobning muqaddimasida buni odamlarga hadislarni yod olishni osonlashtirish maqsadida qilganliklarini bayon etganlar. Ibn Hibbon ushbu kitobni 5 qismga bo'lganlar. Buyruqlar bu qismni 110 ta navga bo'lganlar. Qaytariqlar bu qismni ham 110 ta navga bo'lganlar. Musulmon odam bilib qo'yish kerak bo'lgan xabarlar bu qismni 80 ta navga bo'lganlar. Muboh qilish joiz bo'lgan narsalar bu qismni 50 ta navga bo'lganlar. 5-inchisi, oxirgisi Nabiy sallallohu alayhi va sallamning o'zlariga xos bo'lgan amallar bo'lib, bu qismni ham 50 ta navga bo'lganlar. Muhaddis ulamolar Ibn Hibbonning sahihlarini shogirdlari Imom Hokimning Al-Mustadrak ala Sahihaynlaridan ustun qo'yishgan. Lekin ustozlari Ibn Huzaymaning sahihlaridan ustun turishida ixtilof qilishgan. Buning sababi shuki,
ibn Hibbonning sahih hadisiga sahih hadisga qo'ygan shartlari jumhur ulamolarnikidan farqlidir. Shuning uchun ham ulamolar unda keltirilgan hadislarni hammasi ham sahih emas deganlar. Biroq bir hadisni ibn Hibbonning sahihlaridan qidirib topish mushkul bo'lganligi uchun Hanafi faqihi muhaddis Aloddin ibn Balbon ibn Hibbonning sahihlarini fiqhi kitob va boblar asosida tartiblab chiqib, har bir hadis ostiga uning ibn Hibbonning tartibiga ko'ra qism va navlarini, uni raqamlarini va uni ostida zikr qilingan hadisni joylarini yozib qo'yganlar va uni al-ihsan fi taqrib sahih ibn Hibbon deb ataganlar. Hofiz Iroqiy esa Rijal ibn Hibbon deb nomlangan kitob ta'lif qilib Ibn Hibbonning sahihlarini sahihlaridagi raviylarni o'rganib chiqqanlar. Hofiz Mo'g'ultoy Hanafi, Imom Buxoriy va Imom Muslimni sahihlariga kirmagan, biroq Ibn Hibbonning sahihlariga kiritilgan sahih hadislarni ajratib chiqqanlar. Bu zotning sahihlariga sharh yozilmagan. Ibn Hibbon rahimahulloh 354 hijriy 965 milodiy sanada Shavval oyida juma kuni endi qon to'kilgan shahr Bostonda vafot etganlar. Alloh rahmat bersin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Shubhasiz oltin silsila zanjirining sarhalqasi, oltin silsila guldastasining gultoji Imom Buxoriyning Al-Jami'us Sahih to'plamlari hisoblanadi. Ushbu asar va uning muallifi xususida bizga suhbat qilib berish uchun Zufar domla Suhrob o'g'lini taklif qilamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad. As-sadiq al-wa'dil amin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Bukhari rahmatullahi alayhining to'liq ismlari Abu Abdullah Muhammad ibn Abul Hasan Ismoil ibn Ibrahim ibn Mughira ibn Bardizba Ju'fi Bukhari'dir. Bu kishi ilmli ahli fazil, solih oilada hijriy 194-yilning Shavval oyidan 13 kecha o'tganida juma namozidan keyin Buxoro shahrida dunyoga kelganlar. Bu hisob milodiy hisobda taxminan 810-yilning 21-iyuliga to'g'ri keladi. U zot 10 yoshga yetar yetmas hadis ilmiga qiziqish u kishiga ilhomlantirilgan. 16 yoshigacha o'z yurtidagi katta olimlarning ilmlarini yod oldilar. Va ilk bor ilm talabida safarga chiqdilar. 18ga kirganlarida sahobiy tobiinlarning chiqargan hukmlari va aytgan so'zlari borasida Qodoya sahaba va tabi'in nomli ilk asarlarini tasnif etganlar. Undan so'ng Madina Munavvarada Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak qabrlari yonida oydin kechalari o'zlarining mashhur Katta tarix nomli asarlarini yozganlar. Ayni shu yoshda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhidan ham hadis eshitib, yozib olish boshlanganlar. Ushbu safarlar haqida Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining o'zlari bundoq dedilar. Hadis istifoda qilish uchun Misrga bordim. Shomga 2 marta, Basraga 4 marta bordim. Muhaddislar bilan Bag'dod va Kufaga necha bor kirganlarimni sanay olmayman. Hijozda hadis ilmini talab qilib 6 yil turdim, dedilar. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining haqlarida olimlarning so'zlariga kelsak, bu kishining favqulodda kuchli zehni, misli ko'rilmagan quvvai xotirasi haqida ko'p va ko'p aytilgan. Sulayl ibn Mujohid bu hafta shunday dedi. Muhammad ibn Salom Poykandiyning huzurida edim. U menga biroz oldin kelganingda edi, 70 ming hadisni yod biladigan bolani ko'rar eding, dedi. Shunda uni qidirib chiqdim. Uni topib, 70 ming hadisni yod bilaman degan senmi, dedim. U, ha, undan ham ko'proq bilaman. Sizga nafaqat sahobiy va tobeinlarning so'zi, balki ularning tug'ilishi, vafoti va yashagan yerlari haqida ham aytib bera olaman. Sahobiy va tobeinlarning so'zlari ichidan men rivoyat qilib aytadiganlarimning asli Allohning kitobi va o'z zotining rasuli sunnatlarida borligini ham yod bilaman degan ekan. Hoshid ibn Ismoil aytadi. Abu Abdulloh Buxoriy o'spirinlik vaqtida biz bilan birga Basra shayxlariga qatnab dars olar edi. Bir necha kunlar o'tib ketsa ham, u daftariga hech narsa yozmas edi. Shunda biz unga, sen biz bilan qatnaysan-u, yozmaysan, nima qilasan, der edik. 16 kun o'tgach, u bizga, menga juda ko'p ta'na qilyapsiz, qani yozganlaringizni menga ko'rsating-chi, dedi. Huzurimizdagi borini chiqardik. Shunda u,
15 ming hadisga yana qo'shimcha ziyoda qilib, bularning barchasini yoddan o'qib berdi. Hatto biz o'z yozganlarimizni uning hifzidan to'g'rilab olar edik. Shunda u meni bekorga qatnab kunlarimni zoya ketkazyapti deb o'ylabmidingiz dedi. O'shanda uning oldiga hech kim tusha olmasligini bilgan edik. 15 ming hadisning hajmini qanchaligini bilish uchun Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining o'zlarining kitoblariga qarasak, 2 barobari degani. Chunki u kishi o'zlarining kitoblarida 7563 ta hadisni jamlaganlar. Bir kishi Imom Qutaybadan nas kishining taloqa haqida so'raganida, uning huzuriga Muhammad ibn Ismoil kirib kelgan ekan. Shunda u, "Mana, Allohning o'zi senga Ahmad ibn Hanbal, Ishoq ibn Rohway va Ali ibn Madinilarni chorlab kelibdi." deb Buxoriyga ishora qilibdi. Ya'ni Imom Qutayba bu yerda Imom Buxoriyning Ahmad ibn Hanbal, Ishoq ibn Rohway va Ali ibn Madinilardan dars olib, uchovining ilmini ham o'zida jamlaganiga ishora qilgan. Imom Buxoriyning yozgan asarlari haqida. Bu kishi biz uchun juda katta ilmiy merosni qoldirganlar. Bular quyidagilar: Mashihatul Buxoriy, Adabul Mufrad, Tarixul Kabir, Tarixul Awsat, Tarixul Saghir, Kitabul Du'afa, Kitabus Sunan fil Fiqh, Khatu Af'alul Ibad, Al Asma' wal Kuna, Al Qira'atu Khalf al Imam, Kitabul Hiba, Raf'ul Yadayn fi Shalah, Birrul Walidayn, Al Jami'ul Kabir, Al Musnadul Kabir, Al Tafsirul Kabir, Kitabul Ashriba, Asami Sahaba, Al Wahdan, Kitabul Mabsut, Kitabul Ilal, Kitabul Fawaid, Kitabul Qadaya Sahaba wa Tabi'in va shoh asarlari bo'lmish Al-Jami' Sahih asarlaridir. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi Al-Jami' Sahihda 7563 ta dona hadisni 97 ta kitob va 3920 ta bobda joylashtirganlar. Bu kishi o'zlarining bu muborak asarlari borasida quyidagini aytadilar. Men unga har bir hadisni g'usr qilib, 2 rakat namoz o'qiganimdan keyingina yozganman. Uni men 600 ming hadis ichidan chiqarib, 16 yil davomida tasnif etdim. Hamda uni o'zim bilan Alloh o'rtasida hujjat qildim. Unga faqat sahih bo'lganligini kirgizdim. Sahihlarning ko'pini esa cho'zilib ketmasligi uchun tark qildim. Uni Masjidul Haromda tasnif etdim va to 2 rakat namoz ila Allohga istig'fora qilib, uning sahih ekaniga to'liq ishonch hosil qilmagunimcha unga biror hadis kirgizmadim. Sahih Buxoriyga yozilgan eng mu'tabar sharh bo'lmish Fathul Bori asarining muallifi Hofiz ibn Hajar al-Asqalani bu boradagi turli rivoyatlarni jamlab shunday degan: Imom Buxoriy o'z asarining qoralamasini dastlab Makka shahrida yoza boshlagan. So'ng uni turli shaharlarda to'ldirib borgan. So'ng Madinada Nabiy sallallohu alayhi vasallamning qabrlari yonida oqqa ko'chirgan. Shuning uchun Imom Buxoriy ba'zi rivoyatlarida o'z asarini Masjidul Haromda yozganman degan bo'lsa, ba'zan Kufada, Basrada va boshqa shaharlarda, yana boshqasida esa Madinada Nabiy sallallohu alayhi vasallamning qabrlarida yonida yozganman deydi. Sahih Buxoriyga bog'liq amalga oshirgan ilmiy ishlar xulosasi. Bugunga qadar Imom Buxoriyning jomiyasiga dunyoning turli mintaqalarida yashagan, turli millatlarga mansub 400 ga yaqin muallif tomonidan 500 dan ortiq asar yozilgan. Bularning 250 tasi ushbu jomiyaga atalgan katta va kichik sharhlar bo'lsa, qolganlari ushbu muborak kitobdan o'rin olgan silsiladagi kishilarning tarjimai hollariga atalgan 35 asar. Undagi hadislarning boshqa sanad orqali chiqarilganlariga iborat mustahrajlarga atalgan 6 asar. Buxoriyning shartiga to'g'ri kelgan, biroq muallif turli sabablarga ko'ra o'z asariga kiritmagan hadislar to'plami, ya'ni mustadraklarga atalgan 6 asar. Imom Buxoriy o'z asarida fiqhiy maqsadni ko'zlab yozgan boblarga atalgan 16 asar, jomiyaning rivoyat va sanad silsilasiga atalgan 10 asar, undagi hadislarning atroflariga atalgan 6 asar, Buxoriy va Muslimning sahihlarini birlashtirish va jamlash borasida yozilgan 32 asar, jomiyada takror kelgan hadislarni qisqartirib yozilgan muxtasarlarga atalgan 24 ta asar hamda bu yerda zikr qilinmagan turli ilmiy amaliy yo'nalishlar bo'yicha yozilgan asarlar va risolalarni misol qilish mumkin. Savobga erishish maqsadida Qur'oni Karimni xatm qilish an'anasi barchamizga ma'lum. Lekin tariximizda Sahih Buxoriy kitobini ham to'liq xatm qilish an'anasi ham borligidan ko'pchiligimiz bexabarmiz. Shuningdek, bu mo'tabar kitob moddiy va ma'naviy qiyinchiliklardan, kasallik va musibatlardan xalos bo'lish hamda turli ezgu maqsadlarga noil bo'lish niyatida ham xatm qilingan ekan. Xatmlardan so'ng maqsadlarning shubhasiz hosil bo'lganligi ham
haqida ham qat'iy rivoyatlar kelgan. Ushbu mavzuni Hofiz ibn Hajar al-Asqalani Hadis Soliy Muqaddimati Fathul Bori kitobida va Abdulaziz Dehlavi Bostonul Muhaddisin kitoblarida batafsil bayon qilishgan. Shuningdek, ocharchilik, qurg'oqchilik, musibat, dushman va boshqa balo ofatlarga qarshi Sahih Buxoriyni to'liq xatm qilishning foydalari haqida 21 ta asar yozilgan bo'lib, ularning 3 tasi bosma, 13 tasi qo'lyozma shaklida bizgacha yetib kelgan. Bu mavzuda birinchi bo'lib Ibn Nasiruddin nomi bilan mashhur bo'lgan muhaddis Shamsuddin Abu Abdulloh Muhammad ibn Abu Bakr al-Qaysi ad-Dimashqi Majlis fi Khatm Sahih al-Bukhari nomli asar yozgan. Ibn Abu Jamra og'ir kunlarda Sahih Bukhari o'qilsa, albatta huzur halovatga erishish mumkinligi. Dengiz sayohatiga chiqqan kishi bu kitobni yonida olib yursa, kemaning cho'kmasligini aytgan. Uning aytishicha, buning hikmati shuki, duolari maqbul zot Imom Buxoriy al-Jami' sahihni o'qiganlar uchun duo qilgan ekanlar. Ibn Daqiq al-Ayd rahmatullohi alayhi rivoyat qilishicha, masjidlarda mo'g'ullar istilosiga qarshi ham Sahih Buxoriy o'qilgan. Kitobning xatmi yakunlanib oxiriga yetgan kundan boshlab mo'g'ul qo'shinlari mag'lubiyatga uchray boshlagan. Bu haqda Abdulaziz Dehlaviyning Bostonul Muhaddisin kitobining 223 betida ma'lumotlar berilgan. 1281 yilda Mo'g'ul bosqini Suriyaga yetib kelgan. O'sha paytda Sulton Mansur Qalavun ularga qarshi mudofaa uchun yo'lga chiqishdan oldin Sahih Buxoriyni o'qishni buyurgan ekan. Ulamolar ushbu xatmni juma kunida yakunlanadigan qilib kitobni bir necha o'tirishda xatm qilishgan ekan. Sahih Buxoriyga doir asarlarni mamlakatlarga ko'ra ajratib chiqilsa, juda hayratlanarli natija yuzaga keladi. Unga ko'ra Sahih Buxoriyga doir Misrda 98 ta, Suriyada 76 ta, Andalusda 50 ta, Turkiyada 44 ta, Mag'ribda 36 ta, Hind o'lkasida 32 ta, Iroqda 30 ta, Hijozda 20 ta, Eron va Xorazonda 16 tadan, Yamanda 15 ta asar yozilgan ekan. E'tibor bering, Hijriy 5-chi asrda sahihga tegishli yozilgan barcha asarlarning 18 tasi, 6-chi asrda yozilgan 26 ta asarning 11 tasi, 7-chi asrda yozilgan 30 ta asarning 13 tasi Mavaro'un nahriga eng uzoq mamlakat bo'lgan Andalusda yozilgan ekan. Alhamdulillah, bugun ushbu muborak Sahih Buxoriy to'plami Imom Buxoriyning ona yurtida, Imom Buxoriyning ona tilida, u zotning nabiralari tomonidan bugungi baxtiyor avlodlarga butun islom olamiga taqdim qilinmoqda. O'ylaymizki, ushbu ilmiy amaliy faoliyatimiz ham inshaalloh xalqimiz tomonidan go'zal tarzda qabul qilinib, Mavaro'un nahrida amalga oshirilgan ilmiy ishlarning munosib davomi bo'ladi degan umiddamiz. So'zimizni Hijriy 371 yil ma'rifatda vafot etgan, zuhdi taqvo ibodatda mashhur bo'lgan, ko'plab ilmlar sohibi, muhaqqiq, mudaqqiq, xorazonlik olim Imom Abu Zayd Muhammad ibn Ahmad Marvazi Shofi'i rahmatullohi alayhining so'zi bilan nihoyalaymiz. U zot shunday deganlar: Hajarul Asvad bilan maqom Ibrohimning o'rtasida uxlayotgan edim. Nabiy sallallohu alayhi vasallamni tush ko'rdim. U zot menga: "Ey Abu Zayd, qachongacha mening kitobimni dars qilmay, Shofiyning kitobini dars qilaverasan?" dedilar. Men: "Ey Allohning rasuli, sizning kitobingiz qaysi?" dedim. U zot: "Muhammad ibn Ismoilning jomisi" dedilar. E'tiboringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum. Rahmat. Mana Zufar domlaning qilgan ma'ruzalarida faqat Imom Buxoriyni, demak, asarlari to'g'risida juda ham qisqa ma'lumot berildi. Shu ma'lumotlarni ichida u kishini kitoblari atrofida yozilgan sharhlar, muxtasarlar, boshqalar 500 dan ortiq ekanligini aytdi. Shularni unvonlari, yozgan mualliflari, to'g'risidagi kitobni o'zi katta bir jild. Hozir bizning guruhimizda bor, Muhammadxon olib kelgan Misrdan katta bitta kitob, ismi Imom Buxoriyni sahihi to'g'risida yozilgan asarlar degan. Ana bu juda katta narsa, alhamdulillah. Yana bu hozirgi ma'ruzadan olinadigan munosabat, o'sha yozilgan 500 dan ortiq har xil asarlarning ichida bizni yurtimiz eslatmadi. Lekin sharaf bizgaki, alhamdulillah, mana shu ishni biz qilib, bugungi kunda Imom Buxoriyning navviralari u kishini kitoblarini o'zlarining tillariga tarjima qilib izohlar berishyapti. Inshaalloh kelajakda sharhlar ham yoziladi. Shu kitobni asosida boshqa katta-katta, demak, asarlar ham bitiladi. Hammasi bo'ladi. Eng muhimi hozir boshlandi. Ana avvalgi notiqlarimizdan ba'zilari aytib o'tdilarki, muhaddislardan biri hamma ilm rivojlanadi, lekin hadis orqaga ketadi deb.
Lekin unaqamas inşallah bizde arkaga ketib bo'lgandan keyin endi rivojlanish boshlandi. Hozir hammasini o'zimiz o'qib, o'rganib, chet ellar bilan bog'langanimizdan keyin ma'lum bo'ldiki, hozirgi biz tarjima qilayotgan 9 kitobni bir yerda jamlashni o'zi qiyin ekan. O'zi shundoq chop qilinganini to'plab olib kelib, kutubxonasiga qo'yib qo'yishni o'zi qiyin ekan. Yo'q ekan bunaqa holat. Yana hozir ulamolarimiz gapiradi, yana boshqa fazilatlar, xayr barakalar bor. Mana shularga bizni muyassar qilib, bugungi kunga yetib kelib, buyuk muhaddislarning vatanida yana hadis ilmini qayta tiklanishiga va bunga oid buni xususan xalqimizni ommasiga yetib borishiga Alloh nasib qilgani, yordam bergani hammamizni katta baxtimiz. Alloh doimo bundan ham afzal holatlarga bizni erishtirgan bo'lsin. Rahmat ustoz. Azizlar, modomiki oltin silsila turkumi hadis to'plamlarini tarjima qilishdan iborat ekan. Ushbu to'plamlar bevosita muhaddislar bilan bog'liq bo'ladi. Ushbu to'plam va muhaddislar haqida ilmiy asarlar, maqolalar ko'plab yozilgan bo'lsa-da, vasf borasida, madh borasida nazmni, she'riyatni ta'siri, quvvati o'zgacha. Shuning uchun ham biz o'zimizga asos qilib olgan Sultoniya nashrini nashr qilingan paytda o'sha davr shoirlaridan nashrga atab she'rlar yozilgan. Xuddi shunga o'xshab hozirgi oltin silsila nashrimizga atab ham muhaddislar deb nom olgan. Muhaddislar va ularning to'plamlari xususiyati haqida so'z yuritgan alohida she'r qasida bitilgan. Qasida Hasanxon Yahyoning qalamiga mansub. Buni bizga hozir Abdul Qayyum Asadulloh o'qib eshittiradilar. Bismillahirrohmanirrohim. Muhaddislar. Bu olam ichra sizdir zubdai inson muhaddislar. Yana din ilmi qasri ichra siz sulton muhaddislar. Ulumi tarix uzra bo'ldingiz posbon muhaddislar. Erur past martabangiz oldida osmon muhaddislar. Nechukkim shayxingiz payg'ambari rahmon muhaddislar. Rasuldan ilm va hikmat qoldi meros sizlar oldingiz. Sochilgan erdi durlar siz terib sandiqqa soldingiz. Qo'shilgan tosh va tuproqlarni undan mahv etdingiz. Buning uchun yurt kezib na charchadingiz siz na toldingiz. Nabiyga bo'ldingiz chin bovafo o'g'lon muhaddislar. Ala tarixu sirat ahliga siz bo'ldingiz ustoz. Faqihga qayda sizsiz ijtihod osmonida parvoz. Usuliy oldingizda o'ltirar ushlab qalam qog'oz. Yozib Qur'onga tafsir ilk bor siz bo'ldingiz mumtoz. Haqingiz bo'ldi ummat uzra bir ummon muhaddislar. Tizildingiz rasulning poyin ushlab xuddi marjondek. Zamon charxini ojiz qo'ydingiz mustahkam arqondek. Yetib ummatga sunnat bexatar tomirdagi qondek. Himoya ettingiz bu durni go'yo tandagi jondek. Agar ta'rifingiz etsam bo'lar doston muhaddislar. Bor ermish ushbu mulk ichra shahanshohlar shahanshohi. Topolmas haddu imkon hech kishi bo'lmoqqa hamrohi. Bashorat topdi haqdan mustajob bo'ldi mudom oxi. Muhammad ibn Ismoil Buxorodir qadamgohi. Uning fazliga birdek keltirar iymon muhaddislar. Hadis ilmida dunyo ahliga peshvo Buxoridir. Farosat hifz-u hikmat ilmida yakto Buxoridir. Sahih bitmoq usulin aylagan barpo Buxoridir. Ishonchda etgan ikkinchi kitob imlo Buxoridir. Bularning hech biriga topmadi imkon muhaddislar. Sahihin yozdi so'ngra soniyasnayn, ya'ni ul muslim. Uning tartibu ta'rifi muhaddislarga bir ta'lim bo'lib fahmu mahorat aqlu idrokiga el taslim. Buxoriyni qilib tasdiq so'zimgar aylasa taqdim. Agar bosh
muhaddislar. Sunan yozmoqda mohirdir Abu Davud Sijistoniy, uning tartibini ilm ahli derlar ayni osmoniy. Demishlar bu kitobni din uchun bir ahdi imoniy, uning mislini hargiz ko'rmamishdir dunyoyi foniy. Qabul etgay agar u aylasa farmon muhaddislar. Muhammad ibn Iso Termiziy ham bir sunan yozmish. Faqihlar fiqh bitarda u zotdan orqada qolmish. Bo'lib mazmuni ravshan, barcha undan foydalar olmish. Hasan bog'iyga bu mulk ichra eng avval asos solmish. Topolmabdir uningdek ko'zlari giryon muhaddislar. Keyingi eng sahih to'plamga kelmish Mujtaba deb nom. Uni Ahmad Nasoiy sayladi haqdan bo'lib ilhom. Topilmas unda hech raviylar ichra illatu badnom. Agar bilsangiz ushbu beshta ustun uzradir islom. Ularga poydevor aylar emish Qur'on muhaddislar. Cho'zib bo'y oltilikka chiqdi bir alloma Qazvindan. Tuzibdir bir sunan behojat ermish madhu tahsindan. Go'zaldir tartibi ham xolidir takroru taxmindan. Xulosa bo'ldi o'z da'vosining haqdori haqchindan. Uni ko'rgach demishlar qolmadi armon muhaddislar. Jahonga qo'ydi o't yog'du sochib Molik muvattosi. Nechuk kim bo'ldi doru sunnaning bir durri yaktosi. Hadis mulkini zabt etmiş agar fiqh evdi davosi. Faqihlar mujtahidlar ushbu durning bo'ldi shaydosi. Bilar bu nurni haqdan hujjatu burhon muhaddislar. Samarqand maktabidan chiqdi ustoz Dorimiy hazrat. Buxoriy, Termiziylardan da bo'lmishdir anga sabqat. Tuzibdir turfa bir to'plamki undan uyg'onib hayrat. Birov musnad sahih der, boshqasi bermish sunan nisbat. Deyurlar sohibin uchun hofizi davron muhaddislar. Sahihlar gulshanin to'ldirdi ul alloma bin Hibbon. Uning guldastasi birlan muzayyan bo'ldi bu bo'ston. Bo'lib bu gullarining rangi ro'yi bo'yi ming alvon. Darak bergayki beshak qanchalar mohir o'shal bog'bon. Uning ta'rifu tavsifidadir hayron muhaddislar. Erur maqsad bo'ldim ushbu to'qiz maqsadni keltirsak, ularning durlarin oynamizda aks ettirsak, hayotbaxsh nurlarin bu yurt elin ko'ngliga yetkizsak, rasul merosidan ummatlarini bahravar etsak, nechuk kim sizga ikkinchi vatan turon muhaddislar. Demak to'qiz xazina asli ganjin silsilangiz bu. Bu olam ichra eng sof shubhasiz chin silsilangiz bu. Kalomullohga yo'ldosh quvvati din silsilangiz bu. Hadis mulkida beshak shubha oltin silsilangiz bu. Uni taqmish bo'yinga aylabon marjon muhaddislar. Iloho barcha o'tgan ul muhaddislarni rahmat qil. Hayot varislarin hifzu himoyang ichra izzat qil. Bu ojiz qullaringning ishlariga fathu nusrat qil. Rasulingning shafoat naqdiga bu ishni illat qil. Umid aylarki sendan biz kabi rizvon muhaddislar. Oltin silsila turkumi hadis shariflarining tarjimasi ekanini ta'kidlab o'tdik. Tarjima qilish uchun avvalo asl matnni asoslab, aniqlab olish lozim bo'ladi. Hadis ulamolari nazdida dobtul matn, matnni zabt qilish, ya'ni matnni tanqidiy o'rganib, nusxalarini solishtirib, uni aniqlab, to'xtamga kelib, xatosiz tarzda yuziga keltirishni aytiladi. Bu xususda ham bu tarjima asnosida ancha ishlar qilindi. Bu to'g'rida mufassal suhbatni Nodirxon Xidirov qilib beradilar. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam, rasulillah va ba'd. Matnlarni tahqiq qilishdagi muhim va murakkab bosqichlardan biri dobtul matn, ya'ni matnga aniqlik kiritish va uni tuzatish bosqichidir. Undagi asosiy vazifa matnni o'rganib, uni muallifdan qabul qilingan shaklga olib kelish. San'atlar va manbalar o'rtasidagi
ixtiloflarga barham berishdir. Ulamolar doptul matn, ya'ni yuqorida aytganimiz matnga aniqlik kiritish va qaydlash masalasida ikki guruhga ajralishgan. Ularning ba'zilari matnning hammasini qaydlash vojib deyishsa, boshqalari esa matndagi faqat mushkul joylarigina qaydlanadi deydilar. Ibn Daqiq al-Ayd har bir yoziladigan narsa mukammal dopt qilinishi, tuzatilishi lozim deydi. Shubhasiz, Qur'oni Karim va unga aloqador ilmlarning matnlari to'liq dopt qilinishi, tuzatilishi, nuqta va harakatlar bilan ta'minlanishi lozim. Chunki undagi har bir shakl, nuqta va harakat o'ziga xos katta ahamiyat kasb etadi. Hadis ilmiga oid matnlarning ham ahamiyati bundan albatta oz emas. Chunki hadis san'at va matn orasidagi ilmdir. Shuning uchun undagi har bir ismni tashif va tahrifdan muhofaza qilish uchun shakl va nuqtalar bilan qaydlash lozim. Bu borada Abu Ishoq Ibrohim ibn Abdulloh so'zlarning dopt qilish uchun eng haqlisi odamlarning ismlaridir. Chunki ularni qiyos bilan aniqlab bo'lmaydi. Uning oldidan ham, ketidan ham unga dalolat qiladigan so'z yo'q degan. Hadisning matniga kelsak, u Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning lafzlari bo'lib, uni o'zgartirib yuborish u zot aytmagan narsani aytdi deyishga va shar'iy ahkomlarning noto'g'ri yo'l bilan sobit bo'lishiga olib boradi. Shuning uchun mashhur olim Asma'i, men talibi ilm uchun eng qattiq qo'rqadigan narsam shuki, agar u nahv ilmini bilmasa, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning kim menga qasddan yolg'on to'qsa, do'zaxdagi o'rniga joylashaversin degan so'zlari ostiga kirib qolishi mumkin. Chunki u zot noto'g'ri gapiruvchi emas edilar. Hadislarda xato qilmas edilar. Sen u zotdan rivoyat qilib bunda noto'g'ri gapirsang, bas, u zotga yolg'on to'qigan bo'lasan degan. Shuning uchun muhaddis ulamolar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini dopt qilish, unga to'g'ri shakl va harakatlarni qo'yishga biz tasavvur qilgandan ham katta e'tibor berganlar. Sunnat kitoblariga nazar solsak, ular xoh qo'l yozma bo'lsin, xoh nashr qilingan bo'lsin, muhaddis ulamolarimizning bu kitoblarni qanday tahqiq qilganlari, undagi xato va kamchiliklarni bayon qilganlari va tuzatganlarini guvohi bo'lamiz. Ulamolar undagi har bir rivoyatning sanadi va matnini alohida tahqiq qilganlar. Hatto har bir harfning nuqtasi va harakatini diqqat bilan bayon qilganlar. Abu Amr ibn Saloh o'zining Ulum al-Hadis kitobida muhaddislarning dopt va tashih qoidalarini zikr qilgan. Quyida ana shu qoidalarning ba'zilarini qisqacha keltiraman. Toki talibi ilm va umma musulmonlar hadis tahqiq qilish, uni o'zidan keyingi avlodga yetkazishda salaflarimiz naqadar omonatdor, zukko va sinchkov bo'lganlarini bilsinlar. Birinchi, tushunarsiz va mushkul lafzlarni aniq bayon qilish. Hadis talab qiluvchining tushunarsiz va bir-biriga o'xshash lafzlarga, xususan odamlarning ismlariga e'tibori kuchli bo'lsin. Chunki ularni umumiy ma'no bilan idrok qilib bo'lmaydi. Mushkul lafzlarda esa ularni bir emas, bir necha o'rinlarda to'g'risi qanday ekanligini aytib o'tish mustahabdir. Ikkinchi, mayda xatning makruhligi. Sababli uzursiz mayda xat bilan yozish makruhdir. Rivoyat qilinishicha Hanbal ibn Ishoq bunday degan. Ahmad ibn Hanbal mening mayda xat bilan yozayotganimni ko'rib bunday qilma. Chunki o'zing eng ehtiyojmand bo'lgan narsa senga xiyonat qiladi degan. Buni ma'nosi, ya'ni sen o'zing yoshing kattalashib, yoshligingda rivoyat qilib yozib qo'ygan, ya'ni shu mayda xatda yozib qo'ygan narsani o'zingni shogirdlaringga rivoyat qilib aytib bermoqchi bo'lsang, ko'zingni ojizlashgani sababli o'sha narsani o'qa olmaysan. Mana bu narsa senga xiyonat qiladi deb aytgan. Uchinchi, shoshib harflarni bir-biriga qo'shib yozmay, balki xotirjamlikda aniq yozish. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu, yozuvning eng yomoni shoshib yozish, o'qishning eng yomoni esa tadabbursiz tez o'qishdir. Xatning yaxshisi aniq ravshanidir degan. 4-chi, nuqtali va nuqtasiz harflarni aniqlashtirish. 5-chi, kitobda omma tushunmaydigan, muhaddis ulamolar huzurida maqbul bo'lmagan o'zigagina xos lafzlarni va istilohlarni ishlatmaslik. 6-chi, ketma-ket kelayotgan hadislarning orasini doira yoki chiziq bilan ajratish. Bu bir necha ulamolardan ham naql qilingan. 7-chi, mukarram ismlarni yozishda bo'g'in ko'chirishning makruhligi. Masalan, Abdulloh ibn falonchi bo'lsa, Abid so'zini qatorni oxiriga yozib, Alloh so'zini esa keyingi qatorning boshiga yozish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'lsa, Rasul so'zini qatorning oxiriga yozib, Alloh sallallohu alayhi va sallam so'zini esa keyingi qatorni boshidan yozishga o'xshash. 8-chi, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga salovatni to'liq yozish.
u zotning ismlari bir necha joyda qayta kelsa ham salovatni yozishdan erinmaslik lozim. Chunki yoziladigan bu salovat duo bo'lib, shunchaki rivoyat qilinayotgan so'z emas. Shuning uchun rivoyat va asl nusxaga chegaralanib qolmay, balki u zotning ismlari qayerda zikr qilinsa, shu yerda salovatni yozish lozim. Salovatni qisqartirib yozish makruh bo'lib, uni doim to'liq yozsin. Allohga hamd sano aytish ham shundaydir. Yuqorida aytganimiz salovatni qisqartirib yozish deganda bizning kunimizda hozirgi aksar kitoblarda kuzatiladigan SAV qilib qisqartirib yozish eshitganingizda buni muhaddis ulamolarimiz makruh sanashgan. Qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, ismlari necha marta takrorlanishidan qat'iy nazar, uni to'liq yozish. Biz ham oltin silsila tarjimonlar mana shu ishlarga harakat qildik. 9-chi. Kitobning nusxalarini doim uning asliga solishtirish. Ibn Saloh bundan tashqari yana 7 ta qoidani ham aytib, jami 16 qoidani zikr qilgan. Shayx Ahmad Shokir Sunani Termiziyga yozgan sharhining muqaddimasida Ibn Salohning yuqoridagi gapini to'lig'icha naql qilib, Ibn Saloh zikr qilgan ushbu qoidalarning aksariyati hozirgi kunda nashr qilinayotgan kitoblarni tasdiq qilishda ham qo'l keladi. Ularning barchasi qo'l yozmadan naql qilayotgan musahhih uchun dasturdir. Bu qoidalar ila u o'zi nashr qilayotgan kitob aslining qiymatini tushunib yetadi degan. Biz tarjimonlar guruhi Oltin silsilaning birinchi kitobi Sahihi Buxoriyning tarjimasini boshlaganimizda o'zimizda mavjud nusxa va nashrlarga tayanib faoliyatimizni boshladik. Ustozimiz Shayx Hazratlari Oltin silsiladagi har bir hadis to'plamining tarjimasi avval arabiy matn, uni ostidan o'zbekcha tarjima va lozim o'rinlarda izoh keltirish tartibida amalga oshishini aytganlarida biz barchamiz, ya'ni tarjimonlar guruhi Sahih Buxoriyni muayyan bir nusxasi, muayyan bir nashriga tayanishimiz lozim ekanligini bilib yetdik. Va shu tariqa Sahih Buxoriyning turli rivoyatlari, arabiy nashrlari va elektron nusxalarini o'rganib chiqdik. Ma'lumki, Sahih Buxoriyni Imom Buxoriydan turli o'lka va shaharlarda ko'plab odamlar eshitishgan. Firabriyning aytishicha, uni Buxoriydan 90 ming kishi eshitgan. Ko'p raviylar, jumladan Hammod ibn Shokir, Ibrohim ibn Maqil Nasafiy va Muhammad ibn Yusuf Firabriylar ushbu kitobni o'zlaridan keyingilarga ham rivoyat qilib yetkazganlar. Ushbu kitobni bizgacha yetib kelgan Firabriy rivoyatini uzot ham o'zidan keyin bir necha raviylarga yetkazib bergan. Ulardan Abu Muhammad Hamaviy, Abu Haysam Muhammad Kushmayhaniylarni aytish mumkin. Bu raviylarning barchalari Sahih Buxoriyga kuchli e'tibor bilan qarab, uni so'zma-so'z o'qishar edi. Hatto buning uchun arab tilining katta olimi hamda hadis olimi bir necha ulamolar bilan to'planib o'tirib, Sahih Buxoriyni so'zma-so'z o'qib, undagi har bir harakatni, har bir so'zni alohida tekshirib, sinchkovlik bilan tadqiq qilishgan. Masalan, nahv ilmidagi mashhur Alfiya kitobini muallifi Ibn Molik va Sharofiddin Ali ibn Muhammad Yuniniylar birga o'tirib, Sahih Buxoriyni so'zma-so'z o'qib, tadqiq qilib chiqishgan. Bunday tahqiq majlislarini soni, ya'ni o'sha mana shu Yuniniy bilan Ibn Molikka tahqiq majlislarini soni 71 ta bo'lib, Damashqda 667 hijriy yili amalga oshirilgan. So'ng ushbu nusxa Sahih Buxoriyning eng ishonchli va to'g'ri nusxasi deb e'tirof etildi. Sahih Buxoriyni sharhlagan Imom Qassaloniy ushbu nusxani o'ziga asos qilib olib, matnni shu nusxaga binoan harf-ma-harf tahqiq qilgan. Bu noyob nusxa yillar osha sulton va xalifalarning kitob xazinalarida saqlanib, oxiri Usmoniy xalifa Sulton Abdulhamid II'ning qo'liga kelib tushdi. U esa uni nashr qilish uchun Al-Azhar shayxiga yubordi. So'ng sultonning buyrug'i bilan 1311 va 1313 hijriy yillarda 9 juzi 3 jild shaklida nashr qilindi. Bu nusxani tasdiq qilishda Amiriya matbaasidagi bir necha ulamolardan iborat musahhihlar ishtirok etishdi. Shuning uchun bu nashr Sultoniya nashri deb yuritila boshladi. Albatta, Sahih Buxoriy bu nashrdan oldin ham turli mamlakatlarda, turli yillarda nashr qilingan. Hech bir islom yoki arab o'lkasi yo'qki, albatta, ana o'sha o'lkada Sahih Buxoriy yo'q deganda bir marta bo'lsa ham nashr qilingan. Sultoniya nashri bosilgach, uni to'g'riligi va xatolardan xoliligini tekshirish uchun Al-Azhar shayxi Shayx Hassuna Navoviyga topshirishga buyruq chiqdi. Ana o'sha vaqtda Shayx Hassuna esa 16 muhaqqiq olimni to'plab, ular bilan kitobni bir necha majlislarda o'qib chiqdi. Natijada undagi xato hamda kamchiliklar bir jadval shakliga keltirilib, bu jadval keyinchalik ana o'sha nusxani ortiga qo'shib qo'yildi. Ma'lum vaqt o'tgach, Sultoniya nusxasini Shayx Ahmad Shokir qayta nashr qildi. Unga muqaddima yozib, unda Imom Yuniniy va Yuniniy nusxasi haqida gapirdi.
o'z o'rnida Ahmad Shokir ham o'zidan oldin nashr qilingan Sultoniya nusxasidagi xato va kamchiliklarni bayon qildi. Ahmad Shokirdan keyin ham arab va islom olamida Sahih Buxoriyning bir necha nusxalari nashr qilindi. Xususan 1421 hijriy yili Maknaz Islom jamiyati Germaniyada Sahih Buxoriyni nashr qildi. Ushbu nusxa o'zini go'zalligi, harflarini chiroyli ekanligi va yuqori sifati bilan ajralib turadi. Ushbu nusxani noshirlari o'zlarini yozgan muqaddimalarida har bir kitobni yozishda, har bir kitobni nashr qilishda uning qo'lyozma nusxalariga tayanganlari va xususan Sahih Buxoriyni mana shu nusxasi muhaddis shayx Muhammad Siddiq G'umoriyga taqdim qilinganligi va undagi ixtiyor qilingan, ya'ni ixtiloflar orasidan ixtiyor qilingan vajihlarini shayx G'umoriy tanlagani haqida ma'lumot keltirilgan. Lekin mana bu Maknaz nusxasida qo'lyozmadan foydalanamiz deyishgani bilan Sahih Buxoriyni qaysi qo'lyozmasidan foydalanganlari haqida biron gap yo'q. Va yana G'umoriy ham, shayx G'umoriy ham mana bunda ixtiyor qilingan vajihlarni qaysi qo'lyozmaga yoki qaysi nusxaga asoslanib tanlagani haqida ham ma'lumot yo'q. Bu kabi uzoq izlanishlar va arab davlatlaridagi muhaddis ustozlarning maslahatlaridan so'ng biz tarjimonlar guruhi Sultoniya nashriga tayanishga qaror qildik. Chunki yuqorida aytib o'tganimdek, uni bir necha nusxalari va nashrlari mavjud bo'lgan, lekin arab diyorlaridagi va boshqa o'lkalardagi muhaddis ustozlarning bergan maslahatlari va ko'rsatmalariga binoan mana shu Sultoniya nusxasi nusxalar orasidagi eng ishonchlisi va xatolari eng kami deb hisoblangan ekan. Shu nuqtai nazardan biz ham Sultoniya nashriga tayanishga qaror qildik. Lekin mana bu nusxada hadislar raqamlanmagani bois biz Muhammad Fuad Abdulboqiyning raqamlash tartibiga tayanishga kelishib oldik. Yuqoridagi nusxalardagi xato kamchiliklarni qaytarmaslikka harakat qilganimiz bois umid qilamizki, biz nashr qilayotgan Sahih Buxoriyning ushbu nusxasi nafaqat o'zbek tilidagi, balki arab tilidagi ham ishonchli nusxa bo'ladi. So'zimni yakunida e'tiboringizni yana bir narsaga qaratmoqchiman. Hozir meni qo'limda Sahih Buxoriyni 1394-1974 milodiy yili Toshkentda O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy idorasi raisi muftiy shayx Ziyoviddin Eshon boboxonning muqaddamalari bilan boshlangan mana bu nusxa turibdi. Bu nusxa o'sha davrda nashr qilingan bo'lib, bu nashrni Misrning Maymaniya matbaasida chop etilgan nusxaga binoan bosilgan bo'lib, uni nashr qilishda ustozimiz shayx Muhammad Sodiq Muhammad hazratlari va diniy idora fatvo bo'limi boshlig'i Abdulhamid aka Tursunovlar bevosita ishtirok etishgan. Mana bu nusxani mana hozir ko'rsataman. Ushbu nusxani boshida muftiy shayx Ziyoviddin Eshon boboxonning muqaddimalari keltirilgan. Bu muqaddimada sunnatni shariatdagi o'rni va sunnat bilan Qur'onning munosabati, sunnatning yakka o'zi hujjat ekanligi va uni o'sha davrdagi O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi musulmonlarni umumiy holatlari haqida so'z yuritilib, mana bu nusxa haqida so'z yuritilgan. Yuqorida aytib o'tganimdek, bu nusxa Misrning Maymaniya nashr matbaasida nashr qilingan nusxadan kopiya, ya'niki nusxa ko'chirish tartibida nashr qilingan. Endi agar biz O'zbekistonda nashr qilingan Sahih Buxoriyni arabiy nusxasi haqida to'xtaladigan bo'lsak, agar biz ushbu nusxani yurtimizda nashr qilingan ilk arabiy nusxa desak, Oltin silsiladagi Sahih Buxoriy ikkinchi nashr bo'ladi. Agar mustaqillikdan keyingi davrni e'tiborga olsak, Oltin silsilaga kiritilgan Sahih Buxoriy ulug' yurtdoshimiz, muhaddislar imomi Imom al-Buxoriyning buyuk merosini tiriltirishdagi birinchi xizmat bo'lib, ham arabcha matn, ham o'zbekcha tarjima va izohlar bilan yangicha uslub va go'zal shakl hamda bezakda nashr qilinayotgan birinchi nusxa bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xo'p, Nodirjonga rahmat, yaxshi ilmiy bir maqola qilganlari uchun. O'ta muhim masalani bayon qildilar. Xo'p, Abdulhamid hoji bilan ikkovimizni o'sha birinchi chopada qatnashishimiz offset fabrikasida bo'lganida o'sha yerdagi kishilarni, demak, ishini yuritib turishda yordamchi bo'lgan holda o'qishdan ta'til paytlarida 74-yinchi yili ishlaganmiz. Alhamdulillah, mana bugun kelib, bu esdan chiqmayapti ekan odamlarni. Alloh ishqirib ajr savobini ko'paytirib bersin. Xo'p, Nodir gapirganda o'sha o'zimiz ixtiyor qilgan boshqa narsalarni ilmiy tarzda gapirdi. Lekin biz
olib tarjimani boshlaganimizda, solishtirganimizda nusxalar turli tuman bo'lganidan ajablandik. Keyin tashqariga aloqa bog'ladik. Muhaddislarga, boshqalarga birortasidan mana nusxani olinglar degan javob ololmadik. Misol uchun Nuriddin Etir hozirgi kunda Misrda ekan, mashhur olimlardan. Va'da ham berdi, boshqa ham bo'ldi, lekin o'yladiki topolmadi shekilli, uzr aytdi. O'zimiz yangitdan qilishga keyin urinishni boshladik. Bizning xulosamiz shu bo'ldiki, ulamolar tayyorlab qo'ygan, lekin bosmaxonalarda ilmli kishi bo'lmagan uchun arkash-arkash bo'lib ketgan. Shuning uchun hozir bizning bosmaxonamizda ham aynan shu hadis muhaddis arab tilini biladigan hadis ilmini ijozatini olgan kishilarning ishlashiga hozir nima qilib turibmiz. Tanlangan nusxamiz tarjima bo'lgandan keyin Muhammad Ali o'zi sheriklari bilan ko'ryapti. Keyin Nodir bilan Muhammadxon yana arabcha matnni qayta ko'rishyapti. Biror joyida bitta irob, demak noto'g'ri tushsa ham shuni demak to'g'rilashga harakat qilishyapti. Umidimiz shuki, inshaalloh bizning arabcha nusxamiz puxta, ishonchli olimlar boshidan oxirigacha ko'rib, kitob shakliga chiqquncha ustida turgan nusxa bo'lib qoladi degan umidimiz bor inshaalloh. Duo qilib turasizlar. Azizlar, ushbu matn dobtul matn oxiriga yetib, hazrat aytganlaridek arabiy matn qo'lga kiritilgandan keyin buni o'zbek tiliga, ona tilimizga tarjima qilish ham alohida bir jarayon bo'ldi. Zotan hadis tarjimonligi bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning olamlarga rahmat ekanliklari yuzasidan u kishining rahmatlarini xalqqa ulashish hisoblanadi. Bunday bir mas'uliyatlik va o'tayam bir og'ir jarayonni haqida alohida bir suhbatni Hasanxon Yahyodan eshitamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, aziz mehmonlar. Tarjima va tahrir haqida so'zlar ekanmiz. Avvalo tarjima, hadis tarjimalari haqida ular ya'ni hadis tarjimasining tarixi haqida ikki og'iz so'z aytishga ijozat bergaysiz. Hadislarni tarjima qilish tarixi bevosita payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning davrlariga borib taqaladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lganlarning ilk davrlaridanoq o'zlarining butun insoniyatga yuborilgan payg'ambar ekanliklarini e'lon qilganlar va keyinroq arab bo'lmagan xalqlarga ham da'vatlarini jo'natganlar. Ana shunda Rasululloh alayhisolatu vasallamning risolatlarini, maktublarini, hadislarini yuborilgan tomondagi podshohlarga, boshqalarga yo olib borgan elchilarni o'zi yoki u yerdagi kishilar tarjima qilib berishga majbur bo'lishgan. Shu bilan birga payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam o'zlari ham ba'zi bir arab bo'lmagan qabilalar bilan shartnoma tuzganlarida, ularga maktub yozganlarida bevosita o'sha tillarni biladigan sahobalarga o'z hadislarini tarjima qilib yozdirganlar. Ya'ni hadis tarjimasiga Rasululloh alayhissalotu vasallam o'zlari shaxsan bosh turganlar. Shuning uchun zarurat tug'ilganda islom tarixida hadislar tarjima qilib kelingan. Ayniqsa mana shu oxirgi asrlarda islom ummati arab tilini o'rganib, keyin hadislarni o'rganishga imkoniyati torayganı uchun barcha xalqlarda ulamolari tashabbus qilib chiqishib, o'z tillariga hadislarni o'rganish ishlari olib borilmoqda. Jumladan mana shu oltin silsilaga kirgan hadis to'plamlarini ham ayrimlari Sahih Sittadan ingliz tiliga, urdu tiliga, rus tiliga tarjimalari bor. Alhamdulillah mana shu xayrli ishga ustozimiz shayx hazratlari boshchiligida biz ham xalqimiz ham muvaffaq bo'lib turibdi. Shuning uchun hozir tarjima, tahrir jarayonlari haqida ikki og'iz so'z aytishga ijozat berasiz. Albatta bu hadis to'plamlarini jamlana oladigan bo'lsak 45 mingdan ortiq hadis bo'ladi. Hozirgi oltin silsilaga kirgan hadislar. Bularni tarjima qilish o'ziga yarasha yuqorida aytilgandek odob axloq va me'yorlarga amal qilishni taqozo qiladi. Biz tarjimonlar va tahrir muharrirlar guruhi ana shu odoblarga, ko'rsatmalarga qo'ldan kelgancha amal qilishga harakat qilib kelinmoqda. Hozir oltin silsilani shu Sahih Sittada qismi 6-ta to'plam tarjimasi deyarli bitgan. Hozir murojaat ketyapti, qayta bir ko'rib chiqish ketyapti. Duo qilib turasizlar. Tarjimada yuqorida aytilgandek Sultoniya nusxasi, Sahih Buxoriy uchun Sultoniya nusxasi asos qilib olindi. Boshqa to'plamlarga ham qaysi to'plam bo'lmasin, mutaxassislar tomonidan tan olingan, eng mo'tabar deb tan olingan nusxani asos qilib olinyapti.
va boshqa nusxalar, sharhlar yordamchi bir manba bo'lib xizmat qilyapti. Sultoniya nusxasini zaman o'tishi bilan to'g'rilangani haqida Nodirbek so'zlab o'tdi. Buni ta'kidlashimiz kerakki, ular juda juz'iy Iroqdagi yoki ba'zi bir harflardagi farqlar bo'lib, bular uni hadisni umumiy ma'nosiga ta'sir qiladigan emas. Lekin muhaddislarimiz shuni ham aniqlik kiritishga harakat qilishgan. Shu bilan birga tarjimani ham o'ziga yarasha ahamiyati bor ekan. Misol uchun arablarning saliqasida o'qilganda ayrim jumlalar 2 xil ketaveradi, sharhlarda 2-3 xil vajhni berishadi, lekin tarjima asnosida shu narsa aniq bo'lyaptiki, tarjimada ularning birini tanlashga to'g'ri kelyapti. Ana shundan nusxaga tarjima orqali yana ham aniqlik kiritish alhamdulillah muvaffaq bo'lyapti. Bu ham shu oltin silsilalardagi keladigan hadis to'plamlarini arabiy matni inshaalloh yana ham ishonchli manba bo'lishiga bir sabab bo'ladi. Tarjimonlar tarjima hadislarni tarjima qilish uchun tarjimonlar guruhi tuzilgan. Undan tashqari ilmiy tahrir qilish guruhi ham ishlayapti. Ular qilingan tarjimalarni ilmiy tahrir qilib boradilar. Undan keyin ularni orfografik boshqa jihatlardan muharrirlar yana ko'rib chiqishadi. Sultoniya nusxasiga solishtirib tahrir qilayotgan arabcha matnni tahrir qilayotgan guruh bu Nodirbeylar guruhi, bular ham alohida ish olib borishyapti. Tarjimada biz asosan hadislarni shu vaqtgacha bizgacha yetishida silsila bo'lib xizmat qilgan shorihlarni asarlarini asos qilib oldik. Oddiy lug'at kitoblar emas, balki muhtaram mo'tabar sharhlarga asoslanishga harakat qilindi. Misol uchun Fathul Bori, Sahih Buxoriyda boshqa Umdatul Qori kabi asarlar. Tarjimada eng birinchi shart qilib qo'yilgan narsalardan biri hadis tarjimasiga albatta matnni keltirish kerak degan ulamolar. Shuning uchun ham biz tarjimada arabcha matnni keltirib, uni ostiga tarjimasini keltiryapmiz. Tarjimada asl matnni mohiyatidan qochmaslikka harakat qilinyapti. Biroz o'zbek tiliga misol uchun sal noqulayroq ba'zi joylarda yangi bir jumlalar tuzilsa-da, lekin hadisni matndan qochmaslikka harakat qilinyapti. Hadisni matnidan qochmaslikka qilingan harakatni bir jihati, hadisni matnida yo'q ayrim so'zlar tarjimada kerak bo'ladi. Chunki hali qisqacha jumla tuzib, gap tuzish arab tiliga xos xususiyatlardan biri. Uni o'zbek tilida aynan so'zma-so'z ifodalash qiyin bo'lgan o'rinlarda qo'shimcha so'zlar ham ishlatilyapti. Lekin bu qo'shimcha so'zlarni asl matndan farqlanib turishini ta'minlash uchun ularni qavs ichida alohida ajratib berilyapti. Hadislarni tarjima qilishda shorihlar turli ta'birlarni aytishgan. Shuning uchun biz tarjima qilishda hadislarni umumiy mazmundagi holatini ushlab qolishga harakat qilyapmizki, uni turli ta'birlarini matn ko'tara olsin. Misol uchun yetti yer haqidagi gaplarga o'xshash. Hadislardagi yan duo va zikrlarni faqat namozga oidlarinigina o'qilishini berib borishga kelishildi. Bu boshqalarini tarjimasini berish bilan kifoyalanyapti. Hadislarni sanatlari haqida aytadigan bo'lsak, sanatlarni tarjimasi berilmayapti, chunki sanatlar mutaxassislar uchun faqat va mutaxassislar arabcha matnni o'zidan uni ko'rib bilib olishlari mumkin. Hadislarni tahammul qilish, ya'ni hadislarni ustozdan olib qabul qilishda o'ziga yarasha bir qonun qoidalar muhaddislar qo'yganlar. Asha tahammulul hadisni qanday qabul qilganiga ishora qiluvchi so'zlar, misol uchun haddasana, axborana, anbana yoki qola an kabi iboralarni ana shu o'zi arab tilidagi holatida o'girishga harakat qilinyapti. Bu ba'zi bir muhaddislarning nazarida farqli bo'lgani uchun. Hadislarda mutobaat tushunchasi bor. Ba'zi bir hadislarni matnni quvvatlash uchun boshqa turuqlar bilan kelgan rivoyatlarni ham keltiriladi. Bunday mutobaatlarni matnda farqi bor. Yangicha boshqa biror so'z o'zgarsagina tarjima qilyapmiz. Lekin agar tarjimada o'zgarish yo'q, shundoq matnni o'zini shundoq matn kelgan palonchining rivoyatida ham degan so'zlar bo'lsa, ular arabcha matnni o'zida qolyapti, tarjima qilinmayapti, chunki bu ham mutaxassislarga kerak xolos. Hadislarda atrof tushunchasi bor, ya'ni hadislarni turli lafzlarida kelishi bor. Tarjimada ana o'sha lafzlarni ham imkon qadar ifodalashga harakat qilinyapti. Eng
bir alohida ta'kidlashimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislari va oyat kalimalarini boshqa so'zlardan farqlanib turishi uchun qoraytirib ajratib berilyapti. Bu ham inshaalloh yaxshilikka xizmat qiladi. Tarjimada o'zbek o'quvchisiga bir o'qishda tushunarsiz bo'lgan so'zlar, joy nomlari va hokazo ba'zi bir fiqhiy istilohlar izoh qilib havolada berib borilmoqda. Shu bilan birga Hanafiy mazhabining qarashlari ham ba'zi bir masalalarda alohida eslatib o'tilgan. Hadislarda Imom Buxoriy u vaqtlarda ko'pchilik Qur'onni yoddan bilgani uchun oyatni bir qismiga ishora qilib ham o'tib ketganlar. Biz Imom Buxoriy nazarda tutgan qismini to'liq berishga harakat qildik. Ba'zan oyatlarni butun keltirib tarjimada berildi. Hadislarni rivoyat qilishda roviylarning omonatdorligini bir alomat hisoblangan shakki roviy tushunchasi bor. Shakki roviyni biz to'rt burchak qavs bilan alohida belgilab ko'rsatildi. Shu bilan birga umuman qisqacha qilib aytganda, tarjimada arab tili va o'zbek tilidagi xususiyatlarini imkon qadar yaxshi o'rganib, ularning orasidagi farqlarni e'tiborga olgan holatda matnga va tarjimaga alohida bir e'tibor bergan holatda tarjima qilishga harakat qilinmoqda. Duo qilib turasizlar, Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Shu bilan birga aytishimiz kerakki, bu biz kamchilikdan xoli ish qilyapmiz, deyish da'vosidan umuman yiroqmiz. Chunki bokamollik Allohga xos. Alloh taolo o'zi hammalarimizga tavfiq hidoyat bersin. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat Hasanxon. Shu bilan birga bu kishi kamtarlik qilib o'zlari ichida bo'lganlari uchun uncha maqtan olmadilar. Xo'p, mana shu tarjima paytida o'zimizdagi ko'p yillik tarjimani nima tajribani e'tiborga olib, iloji boricha so'zlarni bir xil bo'lishga harakat bo'ldi. Misol uchun bir-biriga juda yaqin ma'nodagi so'zlar bor. Istadi, xohladi, iroda qildi. Shularni hammasini arabchaga bog'lab turib, bir xil tarjima qilish yo'lga qo'yildi. Kim nimani xohlasa o'shini qo'yishmas. O'sha yo'riqnoma ishlab chiqildi. Shunda deyarli o'sha oltin silsilani hammasida bitta so'z faqat bir xil tarjima bo'ladi inshaalloh. Bu demak amaliy quruq qog'oz yozishga e'tibor bor narsa. Lekin bunaqa ilohiy ta'limotlar, hadis, Qur'on, fiqh ilmlarida taqvo asosiy narsa hisoblanadi. Shuning uchun men guruhni hamma a'zolaridan qattiq iltimos qildim. Imom Buxoriyni Imom Buxoriy bo'lib hozirgacha kelishida taqvolari asosiy o'rin tutadi. Hali gapirib o'tildi, Zufar domla aytib o'tdilar. Har bir hadisni ilmiy tarafdan tekshirib bo'lganlaridan keyin g'usl qilib, 2 rakat namoz o'qib, istixora qilib turib keyin qo'ydim deganlar. Shuning uchun tarjimonlar guruhining hammasidan qattiq iltimos bo'lgan avvalo hamma narsani Allohdan so'rab taqvo qilish. Betahorat ishlamaslik, qiblaga qarab turib, Allohga iltijo qilib ishlash. Va shunga o'xshash bir qancha taqvo masalalari o'rtaga qo'yilgan. Mana shu ham inshaalloh juda katta foyda beradigan umidimiz bor. Imom Burhoniddin Marg'iloni hidoyani yozib bo'lgunlaricha avvalidan oxirigacha roza tutganlar. Shuncha katta asarni yozib bo'lgunlaricha roza tutganlarini birov bilmagan. Bo'lmasa hidoyaga o'xshagan kitob ko'p, juda ko'p. Lekin hammasi hidoyada uradida nimaga? O'sha sohibini taqvosi doim nafaqati urib turadi. Imom Buxoriyning kitoblari hammadan ustun bo'lishida haligi gap borligini ham mana shundan, shu mana shu tarafida ham bor. Keyin boshqa shu ishlarni ham oxirigacha yetkazishimizda Alloh yordamchi bo'lsin. Ko'pchilikdan duo umidimiz, duo qilib turinglar doimo. Rahmat ustoz. Azizlar, hozir kitob tokchangizda turgan oltin silsilaning birinchi juzi Sahih Buxoriyning birinchi juzi hisoblanadi. Bu sizni qo'lingizga yetib borguncha bir qancha davonlarni bosib o'tgan. Yuqorida ta'kidlanganidek, asl matn aniqlangan, tarjima qilingan, tahrir va yana tahrir qilingan. Oxiri so'nggi davon nashr qilingan. Mana shu nashr xususida, Hilol matbaasi xususida bizga ustozimiz İsmailjon Muhammad Sodiq so'zlab beradilar.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrafil mursalin ve khatimin nebiyyin ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Hürmetli Şeyh Hazretleri, muhterem üstazlar, encümanımız mihmanlar ve katnaşçıları, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Meni oldin so'zga chiqqan notiq birodarlarimiz ko'p ma'lumotlarni taqdim qilishdi, xususan tahrir, tarjima, yana qayta tahrir jarayonida bo'lib o'tgan ishlarni hammasini batafsil bayon qilib berishdi. Hozirgi vaqt masalasi borligi uchun sal qisqaroq bo'lsa ham kitobni nashr haqida ma'lumot beraman. Shu tarjima, tahrir jarayoni qancha davom etgan bo'lsa, shunga shunchalik unga teng bo'lmasa ham shunga yaqin darajada nashr jarayoni ham davom etadi. Nashr jarayoni bir 15 ga yaqin jarayondan iborat bo'lib, bu ham o'ziga yarasha har xil qiyinchiliklarga, boshqa holatlarga to'la. Endi men hozir sizlarga ma'lumotini bermoqchi bo'lgan narsalar bizda diyorimizda deyarli islomiy matbaachilik unutilgan desak ham mubolag'a bo'lmasa kerak. Hozirgacha mana ko'pchilik chet elda o'qigan yoki islomiy kitoblar, diniy kitoblarni arab davlatlarida bosilganini qo'lga olib ko'rgan birodarlar bilishadi qanaqa holatda arab yurtlarida, islom yurtlarida matbaachilik, xususan islomiy kitoblarni matbaachiligi san'at darajasiga ko'tarilgan. Biz ham mana o'zimizdan oldingi jarayonda qilingan ishlarga munosib holatda kitobni xalqimizga, o'quvchilarimizga yetkazib berishga harakat qildik. Alloh o'zi tavfiq bersin, Alloh xolasa inshaalloh. Mana birinchi bo'lib kitobimizga ishlatiladigan masalliqlarni iloji boricha yaxshisini olib kelishga harakat qildik. Bu kitob uchun alohida qog'oz, alohida muqova uchun qalin qog'oz, bo'yoqlar, har xil ishlatiladigan narsalar alohida olib kelindi. Matbaachilikdan xabari bor hozirgi bizning yurtimizdagi mutaxassislarni ham qilingan ishdan, ya'ni qilingan ishni mamnuniyatdan qabul qilinishdi. Ba'zi bir o'qib, o'rganib, shunaqa narsa bor degan tasavvurlari bo'lganu, lekin amaliy holatda shuni ko'rishmagan. Bizga alhamdulillah mana shunday sharafga Alloh taolo muyassar qildi. Shu narsalarning ba'zi birini hatto amalda ham qo'llashga muvaffaq bo'ldik. Mana birinchi bo'lib hozir e'tibor beradigan bo'lsanglar, kitobni muqovasida anchagina ish qilingan. Bunga o'xshagan muqova arab davlatlarida, islom davlatlarida ko'p bo'lishi mumkin, lekin bizning yurtimizda deyarli bo'lmasa ham kerak. Hozir mana muqovani ustuni ham ikki xil rang bilan, tilla va qizil rang ishlatish bilan bezatilgan. Yozuqlari, naqshlari bo'rtirib chiqarilgan. Mana hozir shu qolibini yasash uchun bo'lgan jarayonda biz mutaxassislarni qidirib, O'zbekiston bo'yicha mutaxassis topolmasdan Rossiya, boshqa qo'shni davlatlardan qidirgan holatimizda o'zimizdan yana chiqdi, ular ham yangi kelib ish boshlashgan ekan. Hozirgacha qilingan ishlari hammasi tijoriy ish bo'lgan, kitob masalasida ish qilishmagan. Bizning kitobni qolibini yasash jarayoni ular uchun ham yangilik bo'ldi. Kitobni bunaqa turini hali qolibini yasashmagan ekan. Ya'niki bu tajriba bo'lib, tajriba asosida amalga oshirildi. Boshlaganimizda ishimizning natijasi shu darajada bo'lishiga o'zimiz 100% ishonmaganmiz. Lekin Alloh muvaffaq qildi, mana hozir shu holatga keldi. Xudo xolasa keyingi juzlari ham shu shaklda bo'ladi. Ba'zi bir o'zgarishlar, ya'niki kitobni kitobdan farqi bo'lishligi uchun ranglarda farq bo'lishi mumkin. Lekin umumiy shu nusxada davom etadi Xudo xolasa. Undan tashqari kitobni ichki bezaklarida ham ba'zi bir yangiliklar qilindi. Mana hozir kitob nashri borasida 4-5 yillik tajribamiz bor. Muqovadaning ichidagi birinchi rus tilida forz deyiladi. Shu sahifani ham bezash deyarli yo'q edi. Mana bizni oltin silsiladan oldingi bir ikkita kitobda boshlandi. Shu kitobda mana hozir ichidan bezagini
ko'rilsa ham bo'ladi, olib qaralsa ichidagi betlariga ham bezak berilgan. Xo'p, bizni matbaamiz to'g'risida ham ozgina ma'lumot berib ketsak, foydadan xoli bo'lmaydi degan fikrdaman. Matbaamiz hozir zamonaviy uskunalardan jihozlangan kitob nashr uchun ixtisoslashtirilgan bo'lib, mana bizni quvontiradigan yana bir narsa, matbaamizni birinchi jiddiy ishi shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarini xizmatiga muyassar qildi Alloh taolo. Mana birinchi kitob bo'lib boshidan oxirigacha bosilgan kitob shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oltin silsila sahihi Buxoriyning birinchi juzidir. Bu biz uchun faxr. So'zimni nihoyasida Alloh subhanahu va taoloning o'ziga oxirgi payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam hadislarni xizmatiga muyassar qilgan uchun ham sano aytaman. Sarvaro olam Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'z zotining ahli baytlari va sahobalariga salovat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Abrahmat o'zi bantbaa nashriyotni shu niyat bilan qurilganida Alloh niyatiga yarasha qildi. Bundan keyin ham ish qilib yaxshi nima bo'lsin, duo qilib turasizlar. Matbaani xodimlari hozir juda yaxshi bir ishchi guruh bo'lib g'ayrat bilan ishlab turibdilar. Alloh nasib qilsa ish qilib bundan keyingi juzlarni yana ham yaxshiroq, chiroyliroq chiqarish ma'nosida harakatlarida Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Azizlar, yuqorida eshitilgan suhbatlardan shuni tushunishimiz mumkinki, Alloh subhanahu va taolo o'zining so'nggi dini, qiyomatgacha boqiy qoladigan shariatini saqlab qolish uchun bunga xizmat qiluvchi avlodlarini, sabablarini o'zi qoyim qilgan. Abu Dardo roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, bu ilmni har bir avloddan adolatlilari ko'tarib boradi. Johillarining ta'birlarini, haddan oshuvchilarining o'zgartirishlarini, botilchilarining o'zlashtirishlarini bu ilmdan aritishadi ular deganlar. Zayd ibn Sobit roziyallohu anhu dan qilingan rivoyatda, kim bizdan bir hadisni eshitib, uni yodlagan va o'zgaga yetkazgan bo'lsa, Alloh uni yarlaqasin deganlar. Ushbu hadisda zikr qilingan vasflarga eng haqli kishilar muhaddislar desak xato qilmagan bo'lamiz. Ana shu silsila alhamdulillah hozirgi davrgacha davom etib kelyapti. Ushbu mavzuda bizga Anwar Ahmad janoblari so'zlab beradilar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sahih Muslim muqaddimasida Abdullah ibn Mubarak aytadilar. Sanad, ya'ni falonchi pistonchidan rivoyat qilgan deb nomma-nom zikr qilish dindandir. Agar sanad bo'lmasa, xohlagan kishi xohlagan narsasini aytaveradi deganlar. Sanad so'zi arabcha bo'lib suyanchiq ma'nosini anglatadi. Muhaddislar istilohida esa hadis matniga olib boruvchi suyanchiq yo'lga sanad deyiladi. Har bir xabarni sanadga, ya'ni ishonchli suyanchiqqa suyanib qabul qilish musulmon ummatining o'ziga xos xususiyatidir. Musulmonlardan boshqalar bu narsaga e'tibor bermaganlar. Shuning uchun ham ularning payg'ambarlari aytgan gaplari, qilgan ishlari uyoqda tursin, muqaddas kitoblarga ham yolg'on aralashib, hatto yolg'on rostdan ustun bo'lib ketgan. Shuning uchun ham musulmonlar o'zlariga yetib kelgan har bir xabarning sodiq, ya'ni rostgo'y bo'lishini tekshirib ko'rish uchun insoniyat tarixida misli ko'rilmagan nozik qoidalarni ishlab chiqqanlar va ularga og'ishmay amal qilganlar. Samoviy din u ilohiy vahidir. Vahiy esa boshqa so'z bilan ta'bir qilinganda u ilmdir. Ummat ulamolari esa mana shu ilmning omonatdorlaridir. Dinning haqiqiy omonatdori bo'lgan ulamolar ilohiy vahiyni muhofazasi uchun aqlni lol qoldiradigan tadbirlarni ishlab chiqqanlar. Qachon dinga qaysi yo'l bilan bir fitna sodir qilinsa, fitnaning turi va shakliga qarab unga qarshi chora-tadbirlar qo'llaganlar. Ularning bu choralari vaqtinchalik emas, balki qiyomatga qadar dinning muhofazasiga yaroqli bo'lgan. Aqlga suyanish fitnasi ko'tarilganda ilmi kalom va islom falsafasi ulamolari Qur'on va sunnatga muvofiq bo'lgan tadbirlarni ishlab chiqdilar.
Fiqh borasida fitna ko'tarilganda esa fuqaholar ijtihod va istinbot qoidalarini kitob va sunnatga muvofiq ishlab chiqdilar. Axloqiy kasalliklar sabab fitna yuzaga kelganda qalb tabiblari bo'lmiş rabboniy olimlar va zohidlar Qur'oniy hamda nabaviy axloqlar ilmini amaliyotga tatbiq qilib ko'rsatib berdilar. Rivoyat va diroyat ilmi borasida fitna qo'zg'alganda kitob va sunnatdan istinbot qilib olingan diroyat va san'at ilmlari bilan uning qarshisiga chiqdilar. Imom Buxoriy, Imom Muslim kabi muhaddislarni hadislarga qo'ygan shartlari qiyomatga qadar mana shu fitnalarga to'siq bo'ldi. Allohga shukrlar bo'lsin, hozirgacha diniy ilmlarga oid kitoblarning muallifga yetib boradigan silsilasi oz bo'lsa-da davom etib kelmoqda. Ayniqsa hadis kitoblarida bu narsa alohida ahamiyat berilgan. Misol uchun Sahih Buxoriyni Imom Buxoriydan o'qigan Firabriyga yozma tarzda ijozat guvohnoma berganlar. Firabriy ham xuddi shu narsani o'z shogirdlariga Imom Buxoriydan, Firabriydan deb ijozat bergan. Firabriyning shogirdlari esa o'z shogirdlariga Imom Buxoriydan, Firabriydan, falonchidan deb ijozat berishgan va hokazo. Ushbu oltin silsilaning ham Imom Buxoriyga hamda u kishi orqali Rasulullah sallallohu alayhi va sallamga yetib boradigan sanadi bor. Bu ijozat zamonamizning bir qancha ko'zga ko'ringan ulamolardan olingan. Misol tariqasida e'tiboringizga o'tgan asrning eng ko'zga ko'ringan allomalaridan Shayx Abul Hasan Nadaviy rahmatullohi alayhidan olingan ijozatning tarjimasini keltiramiz. Endi bu vaqtimiz qisqaligi uchun ushbu rijollarni faqat sonini aytish bilan kifoyalanamiz. Demak, Imom Nadaviydan to Imom Buxoriy hazratlarigacha 39 kishi bor. Imom Nadaviydan esa shayximiz alloma mufassir, muhaddis, faqih, din va ilm xodimi fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari olganlar. Demak, ushbu sonning oxirgi 39-inchisi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bo'ladilar. Endi Ismoil Buxoriydan to Rasululloh sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan kishilar nomini mana bu albatta amallar niyatga bog'liqdir degan hadis misolida ko'ramiz. Imom Buxoriy aytadilar, bizga Al-Humaydi Abdulloh ibn Zubayr ushbu hadisni aytdi. U Sufyondan eshitgan ekan. Sufyon Yahyo ibn Said Ansoriydan eshitgan ekan. U Muhammad ibn Ibrohim Taymiy menga xabar berdi degan. U esa Alqama ibn Vaqqos Al-Laysidan Al-Laysi aytadi. U Umar ibn Xattobdan eshitgan ekan. Hazrati Umar ibn Xattob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni eshitdi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam albatta amallar niyatga bog'liqdir dedilar. Demak, biz ushbu kishilarni sonini batafsil bilmoqchi bo'lsak, Sahih Muslim Sahih Buxoriy kitobini muqaddimasida keltirilgan mana shuni batafsil bilib olishimiz mumkin. Demak, 40 Imom Nadaviy bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oralarida 45 kishi 46-inchisi shayximiz hazratlari turadilar. Shu bilan gapimizning nihoyasida sizlarga rahmat aytib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, ushbu hozirgi domlamiz aytganlaridek shayx hazratlari ustozimizga berilgan ijozalarni hozirgi u kishini atroflaridagi shogirdlarini baxtiki Alloh bergan bir sharafki bularga ham, ya'ni bizga ham, hozirgi shogirdlarga ham taqdim qilmoqchilar. Bu albatta salaf solihlarini, muhaddislarimizni sunnatlari. Shu munosabat bilan hozir beriladigan ijozalarni birma-bir sohiblarining nomlarini o'qiymiz. Chiqib hazratni, shayx hazratlarini o'zlarining qo'llaridan ijozani olishadi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Hozirgi e'lon qilingan hodisa bizi yurtimizda juda buyuk bir hodisa desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Chunki buyuk muhaddislar Imom Buxoriy, Imom Tirmiziy, Imom Samarqandiylar va boshqalarni yurtida hadis sanadi uzilib qolgan edi. Ba'zi bir yakka shaxslarda bo'lgan bo'lsa bordir, lekin bugun va mana shu soatda Rasul akram alayhissalotu vasallamni tug'ilgan oylari Rabiul avvalni birinchi kunida mana shu buyuk bir odat, ulug' islomiy hujjat qayta tiklanishini o'zi butun xalqimiz uchun muborak bo'lsin, xayr baraka bo'lsin, bu boshlanish bo'lsin, bundan keyin yana ham ziyoda bo'lsin degan duolarni qilib qolamiz. Mana boshqa muhaddislardan ham Rasulullohgacha boradigan sanadlarim ko'p.
Lekin Sheyx Abul Hasan Nadaviyni sanadi eng kuchli sanat hisoblanadi. Men o'sha Makka mukarramada u kishidan olganimda Makkani muhaddislari havas qilishgan. Siz osonlikcha shuni avoldingiz, biz hali bu imomni oldiga bora olganimiz yo'q. Bizning sanadimiz sizdan keyingi, ya'niki boshqa odamlardan olganmiz, lekin oradagi kishilar ko'proq degan gaplarni aytishgan. Hozir mana shu sanat juda yuksak bo'lganligi uchun imomi Abul Hasan Nadaviyni shogirdlari chiroyli kitob qilib e'lon qilishgan inshaalloh. Hozir san'at olganlarga o'sha kitobni ham bitta-bittadan ish qilib tashkil qilib berishga harakat qilamiz. Bizning xalqimiz eshitayotgan, o'qiyotgan imomi Buxoriyni sahihini sanadi, xalqni sanadi inshaalloh Rasulullohgacha yetib boradigan bo'ladi. Zufar Shohsalim. Jaloliddin Haydar Ali domla. Mubashir Ahmad domla. Muhammad Ayyub Usmonxon domla. Hozir mana shu 4 ta domla bularga alohida shahodat. Bular avval o'qishgan ham. Ya'ni Sahih Buxoriyni biz boshidan avvalgacha o'qib, oxiriga yetganmiz. Shu domlalarimiz o'sha darsda ishtirok etganlar. Hozir endi tarjimonlar guruhiga. Anvar Ahmad domla. Anvarjon keling. Nodir Xidirov domla. Abror Muxtor Ali domla. Ismoil Muhammad Sodiq domla. Fozilxon Qodirov domla. Muhammad Bashir Zohidxon janoblari. Abdulmannon Ja'far Ali janoblari. Odinaxon Muhammad Sodiq qizlari, Abdulbosit Hamza o'g'illari, Sayyidxon Yahyo, Hasanxon Yahyo, Abdulhamid Baxtiyor, Muhammad Ali, Muhammad Amin. Muhammad Xon Sirojiddin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Azizlar, bu ilmiy anjumanimiz oxiriga yaqinlashib kelyapti. Menga oxirgi so'zlashni iltimos qilishgan. Avvallari meni gapirtirib qo'yib, o'zlari eshitib o'tirardi guruh a'zolari. Bu safar o'zlarini gapirtirib, men eshitib o'tirdim. Albatta, ilmiy gapni gapirish juda katta omonat hisoblanadi. Abdulmalik ibn Marvonga odamlar mo'minlarning amiri, sochingizga oq tushib qopti deganda, meni sochimga oq tushmay kimni sochiga oq tushsin? Har juma kuni xalqqa men aqlimni arz qilaman-ku, aqlimni namoyish qilaman-ku deganlar. Shuning uchun hozirgi zamonamizni katta olimlari oldiga chiqib, bu yerda demak ilmlarini namoyish qilishlari juda murakkab ish edi, lekin alhamdulillah hammalari yaxshi bir ado etdilar. Alloh undan keyin yana ham yaxshi bo'lishini nasib qilgan bo'lsin. Hozir shu so'zlarning ichida aytilmay qolgan bir ikkita gaplar bor. Men mana shu oltin silsilani avval saytimizda boshladik. Oltin silsila demasdan hal muhaddisdir. Qarasak, biz tarjima qilib qo'ygan hadislarni kimdir olib chiqaryapti, nashr qilishyapti, yana qayerdadir foydalanishyapti. Keyin biz to'xtaylar dedikda, bu yoqqa borib bir maktub yozgan edim. Maktubda demak shu taklif bo'lgan edi. Alhamdulillah, muhtaram prezidentimiz o'zlari u bilan tanishib, bizga juda katta foydali maslahatlarni berdilar. Jumladan, hozirgi zamonaning katta olimlaridan bir tahriz olinsin degan ko'rsatma berdilar. Ana shuni asosida biz ulug' ulamolarga bir nechalarga maktub yo'lladik. Ulardan juda yaxshi bir taqsim bilan taqrizlar keldi. Ana muqaddamasida yozib qo'yganmiz. Ba'zi birlari keyin yozib berishni va'da qilishgan. Masalan, Al-Azharda kitobni o'zini ko'rib turib yozishar ekan.
Biz hali yozmasdan turib so'radik, niyatimizni aytib, ish uslubimizni. Hozir endi tezda Azhardan telefon kelyapti, qasam yuborasizlar deydi. Biz o'ylab turibmiz, inshaalloh mana shu iloji bo'lsa o'sha ulamolardan keyingi juzlarga ham tahrizlarini chiqarib boraversak. Ani ko'rib, o'qib, mulohaza qilib yozsa ham yaxshi bo'ladi degan. Bu endi o'sha katta islomiy tashkilotlar, katta ulamolar, muhaddislarni demak bahosi tahsini albatta juda yaxshi bo'ladi. Bizning xalqimiz, elimiz, yurtimiz, davlatimizda shunday ulug' ishni boshlanishini o'zini ular juda katta ulug' bir hodisa deb hisoblashyapti. Davlatga, xalqqa, elga, yurtga tashakkurlarini aytishyapti. Bu ham inshaalloh bir yaxshilik, xayr barakani alomati degan umidimiz bor. Ana endi hozir yaqinda ikkinchi juz ham chopga tayyorlash boshlandi. Uchinchi juzni yana bir ko'rish uchun taqdim qilganmiz. To'rtinchi juz boshqalar qator kelyapti. Bundan keyin inshaalloh ishlar yanada jadallashadi, tezlashadi degan umidimiz bor. Siz azizlarning barchalaringizdan biz duo umididamiz. Men bu yerda bu ishlarni tashkil qilishda ishtirok etgan barcha azizlarga o'zlarining tashriflari bilan bizni baxtiyor qilgan muhtaram mehmonlarimizga uzoq yaqindan kelgan barcha azizlarga chin qalbdan tashakkur aytaman. Hammani haqqiga duoda bo'lamiz va hammadan duo umidamiz. Alloh xayr baraka bersin. Bir hammamiz duo qilaylik. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Va salatu va salamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh biz ojiz bandalaring o'zimizni ojizona qo'llarimizni o'zingga uzatib, o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Seni o'zing bizni duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Barcha ishlarimizni o'ngidan kelishini, oson ravon bo'lishini nasib etgin. Xususan bizning dinimizda Qur'oni Karimdan keyingi ikkinchi manba bo'lmiş Payg'ambaring sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarini o'ziga jamlagan Islom ummatining 9 buyuk kitobini aziz bobolarimiz, vatandoshlarimiz talib qilgan, jamlagan kitoblarni xalqimizni tiliga tarjima qilib, izohlari bilan xalqimiz o'rganishi niyatida nashr qilishga harakatdamiz. Bu harakatimizga barakat bergin. Ishlarimizni oson qilgin, ravon bo'lgin. Bizga xayrixoh bo'lganlar, yordam berganlar, ko'makchi bo'lganlarning hammasini yaxshi niyatlari uchun, xayr barakalari uchun ajr savoblarini ko'paytirib bergin. Alloh yurtimizni tinch-omon qilgin, xalqimizni saodatmand qilgin, hammamizni qilayotgan ishlarimizni barakotli bo'lishini nasib etgin. Bu anjumanni tayyorlashda ishtirok qilgan azizlarni hammalarini mehnatlariga beradigan ajringni savobini ko'paytirib bergin. Bu yerga qadam bosib kelgan aziz mehmonlarimizni har bir qadamiga bitmas tuganmas ajr savob bergin. Doimo shunga o'xshagan yaxshilik, xayr barakalarda bardavom bo'lishini nasib etgin. Parvardigora, bugun Rabiul Avval Rasul Akram alayhissalotu vasallamning tug'ilgan oylarining birinchi kuni xayr baraka bilan shu niyatdagi qilayotgan ishimizni boshladik. Parvardigora, bu oyni xalqimizga muborak qilgin. Bu oyni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyratlari, sifatlari, sunnatlarini o'rganish oyi bo'lishida nasib etgin. Bu yerda xayr barakada hammamiz sherik bo'lishimizda o'zing madadkor bo'lgin. Alloh el yurtni tinchomon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin. O'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.